rohmairim <muchas> bismillahi rohmanir rohim xulfarodinlar <gulofey> siratlaridan itma mulofa kitobining sharhida davom etyapmiz bugun to'rtinchi avgust ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda usmon roziyallohu anhuning qatl qilinish fitnalari haqidagi mavzuni boshladik misrdan kelgan kufadan kelgan munofiqlar u kishini nomidan fitna uyushtirib u kishini nomidan shuni xizmatkorlari ulovlari va muhrlari bilan misrdan kelgan odamlarni o'ldirib yuborishga buyruq bergandek qilib maktub yozishib misr valisiga olib ketayotgan qilib ushlab olishdi uni keyin inqilob qilmoqchi bo'lib madinaga qaytib kelishdi yana shu mavzu haqida gapirayotgandik shunda muhammad ibn maslama roziyallohu anhu sahobiy misrliklarni oldiga borib ularga aytgandilar nimaga qaytib keldinglar -də dedilar ular aytishdiki biz mana usmonni xizmatkori bilan ketayotgan bir maktubni top oldik misr hokimiga yozibdi usmon bizni o'ldirib yuborihni buyuribdi deb davo qilishdi so'ngra ibn maslama roziyallohu an basraliylardan so'rashsa nega keldinglar sizlar deb ular aytishdiki biz mana misrlik birodarlarimizni yordamiga keldik deyishdi işte. kufarliklar ham xuddi shunday dedi ibn maslama aytdilarki qanday bildinglar iler, misrliklarni boshiga nima kun tushganini holbuki hammalaring bir necha kunlik masofaga yurib uzoqlashib qo'ygandinglaru bir birlaringdan dedilar qanday qilib birga endi qaytib keldinglar hammanglar yani, avvalgi zamonda telefon yo'q boshqa yo'q shunday bil, bilgan zahoti hammasi bir vaqtni o'zida qaytib kelyapti bu aytdilarki kechasi uyushtirilgan ish bu ya'ni kecha ketishlikda uyushtirib ketilingan bu sizlar buni tuhmat qilib uyushtirdinglar deganlar ular nima dedi munofiqlar nima desanglar deyveringlar bizni de bu odamga hojatimiz yo'q ya'ni usmon bizga kerak emas tuhmat qildi deysam ochig'ini aytishyapti şey endi mana usmon bizga kerak emas deyishdi bizdan chetlansin ya'ni mansabdan tushsin deyishgan ulardan maktubni oldilar qarasalar maktubda rostdan ham usmon roziyallohu anhuni muhri yozuv ko'rinishi marvonni yozuvi bo'lgan va usmon roziyallohu anhuni xizmatkorlari olib ketyapti maktubni hatto aytilgan usmon roziyallohu anhuni tuyalari bo'lgan deyilgan tuyalardan bir tuyalari haligi xizmatkor minib ketayotgan tuya endi shubha tug'iladidi rostdan ham ko'p odamga keyin usmon roziyallohu anhudan so'rashdi siz yozdizmi shu maktubni deyishdi usmon roziyallohu anhu aytdilar ollohga qasam men yozmadim ham buni buyurganim ham yo'q va buni men bilmayman ham deganlar yani ana shu uchun bizda deb qo'yibdi olloh fosiq odam bir xabar olib kelsa aniqlashtiringlar degan e mana oydek ravshan bo'ldi undan ortiq yana qanday dalil kerak deb unaqa narsa bilan hukm chiqarib ketilavermaydi hozir bunday bir qarashda rostdan ham bundan ortiq nima dalil kerak qarang xizmatkor usmon roziyallohu anhuniki ya'ni pochtalyon tuya usmon roziyallohu anhuniki pechat usmon roziyallohu anhuniki yozuv ko'rinishi usmon roziyallohu anhu va u kishini yonlarida yurgan qarindoshlari marvonni yozuvi rostdan ham bo'ldi buni ochiq dalil kerak deb odam lekin bu uyushtirilgan narsa bo'lgan usmon roziyallohu anhu qasam ichyaptilar allohga qasam men yozmadim ham bunga buyurganim ham yo'q men bu nimaligini bilmayman ham deganlar shunda ali roziyallohu anhu va u kishi bilan atroflaridagi katta sahobalar aytganlar usmon to'g'ri aytyapti deganlar mana yani bu shiyalarga katta raddiya agar ali roziyallohu anhu usmon roziyalloh anhuga bir ginasi bo'lganda mana shu yerda hozir u kishini aksincha fitna qilib o'ldirib yuboradilar ali roziyallohu anhu aksincha tarafini olyaptilar munofiqlarga qo'shilib olib u kishiga fitna qilganlari yo'q usmon to'g'ri aytyapti dedilar misrliklar aytishganki unda kim yozdi buni ya'ni usmon yozmagan bo'lsa mana muhr turibdi xat turibdi uni kim yozdi deyishgan shunda usmon roziyallohu anhu aytdilarki men bilmayman dedilar shar'iy guvohlik bilan shu yerda ish qilinadigan bo'lsa mular guvoh olinmaydigan odamlar guvohligi qoida bor shariatda al mudda'i yaminu ala ankar bayndeyiadi birodam bir narsani davo qilsa dalil olib kelish kerak inkor qilgan odam qasam ichishi kerak hozir usmon roy qasam ichyaptilar men qilganim yo'q deyaptilar bo'ldi m ularni guvohligiga o'tmaydi bu odamlar fosiqlar bo'lgan bular shuning uchun ham mana yozuvga qarab ham shunchaki mana xatga qarab hukm sobit bo'lmaydi tirik guvoh kerak guvoh yo'q shuning uchun ham shariy hukm qilinsa agar usmon haq bo'ib chiqardilar lekin bular shariy hukmga ham ko'nmasdi bular y'i men bilmayman dedilar shunda ular aytdiki misrlik qo'zg'olonchilar senga odamlar shu darajada jurat qiladi seni xizmatkoringni chopar qilib jo'natishadi sadaqa tuyalaridan bir tuyani ustiga mindirib jo'natishadi ya'ni seni tuyalaringdan bir tuyani ustiga demoqchida va seni uzugingni muhridaqa naqsh yasashadi va seni vaziringga misrdagi hokimingga maktub jo'natishadi shuncha katta katta ishlar bo'lib ketadi sen bilmaysanmi deyishgan ya'ni qanaqa hokimsan qanaqa xalifasan sen deyishmoqchida seni nomingdan bir nimalar bo'lib ketaveryapti bu hozir hazilakam ish emasda endi rostdan ham masalan katta bir misrni voliysiga qalbaki maktub ketyapti podshohni nomidan sen shuni bilmaysanmi deyishgan usmon usmroziyallhu anhu aytdilarki ha bilmayman dedilar endi bu u kishini e'tiborsizligi unaqa narsadan emas faqat fitnachilar bu yerda fitna qilishlik endi kimni xayoliga kelgan bunaqa narsa bo'lishligi endi uni ustiga usmon roziyalh anu yoshi o'tib qolgan bu vaqtlarda saksondan oshgan bo'lganlar hamma narsani qanday tartibga solib yuradilar o'zlari ya'ni hamma odam poylab yurib bo'lmaydiku yani endi o'sha yerda usmon roziyallohu anhuni xizmatkoridan maktub ketayotgani ham baribir dalilki u kishini yonigacha kirib borgan bo'lgan o'sha munofiqlar alloh alam endi kim bo'lgan ular bo'lmasam usmonni xizmatkorini qayerdan ular unaqa qilib o'zlariga og'dirib oladi va usmon rozyal anhuni uzugidaqa naqsh yasashgani ham shunga dalil qayerdan ular usmon roziyallohu usmonraui uzugidaa naqsh yasab oladi agar u kishini oldidan bir yaqin odamlaridan birovni o'ziniki qilmagan bo'lsa ular usmon roziyallohu anhu men bilmayman dedilar ular aytishdiki sen yo rost aytyapsan yo yolg'onchisan deyishdi smoianhuga qarab agar yolg'onchi bo'lsang sen xalifalikdan olib tashlanishga haqlisan chunki bizni o'ldirishga buyurgan bo'lasan yolg'onchi bo'lsang hozir endi men bilmayman deb turgan gapingda yolg'on aytayotgan bo'lsang deyishmoqchi sen bizni o'ldirib yuborganing rost bo'ladida o'ldirishga buyurganing xalifalikdan olib tashlanishga haqli bo'lasan agar rostgo'y bo'lsang rostgo'y bo'lgan taqdiringda ham xalifalikdan olib tashlanishga haqli bo'lasan mana ko'ryapsizmi shundan bilasizki o'zi davolari bitta buni qolgan gaplar bahona maqsad xalifalikdan olib tashlash inqilob ya'ni shuning uchun aytap rozt bo'lsang ham inqilob qilamiz yolg'on bo'lsang ham inqilob qilamiz maqsadi ochiqda mana buni hozir ham mana shunaqa odamlar bor shuning uchun ular bilan masalan tortishib o'tirishni foydasi yo'q masalan saroy mullalari mana qarang siz g'olib keling siz mag'lub bo'ling baribir oldindan o'zi qoida qo'yib olgan u o'sha o'zini yo'lidan qaytmaydi foydasi yo'q endi bu odam bilan gaplashishni avvaldan aytib o'tiribdi o'zi sen unday desang ham bunday deyman bunday desang ham bunday deyman deb turibdi foydasi yo'q shuning uchun bu odamlarga endi gap befoyda mana bular ham xuddi shunaqa qilyapti rostgo'ysan yo yolg'onchisan rostgo'y bo'lsang ham olib tashlanasan yolg'onchi bo'lsang ham olib tashlanasan ho'p yog'onchi bo'sa olib tashlanishligi tushunarli endi yolg'on gapirdi unday bunday bizni o'ldirmoqchi ekan deb olib tashlashga haqqi bo'lardi endi mayli deysiz haqqi bo'lmaydi o'shanda ham endi mayli endi asosi bo'lardi mganda ham ho'p nima uchun rostgo'y bo'lsalar endi ya'ni men o'ldirishga sizlarni buyurganim yo'q degan gaplar rostgo'y bo'lsa ham ular olib tashlaymiz seni deyapti chunki sen bu ishdan zaif ekansan ya'ni yuqorida aytganimizdek shuncha ish seni qo'l ostingda bo'lib ketyapti sen bilmay o'tiribsan qanaqa xalifasan sen sen rostdan bilmayotgan bo'lsang oppoq bo'lsang seni olib tashlash kerak baribir degan bu mana shunaqangi bir fitnachilarga shayton ilhom qiladida bu narsani bu haligi qadimdan shaytonni shunaqangi bir vahiysidan sodir bo'ladi bu narsa qarang rostgo'y bo'lsa ham olib tashlaymiz yolg'onchi bo'lsa ham olib tashlaymiz yolg'onchi bo'lsa kazob ekan rostgo'y bo'lsa nimaga olib tashlaydi ekan sen rostgo'y bo'lsang nima haqqing bor unaqangi qilib bo'sh bo'lsang sen halifa bo'lishga deyishyapti unaqasiga ham unaqasiga ham aybdor xullas ya'ni ularni davosi bo'yicha sen zaif ekansan shuning uchun halifalikdan seni olib tashlaymiz deyapti va endi bunaqa davo bilan har qanday xalifani olib tashlalinaversa xalifa qoladimi musulmon zotini boshida n sen zaif ekansan deb ozroq bir narsada uni e'tiborsizlik qilib qo'yganligi uchun olib tashlalinaversa rasulullohni siyratlariga qarasak ham qarang rasulullohni siyratlarida ham hattoki musallamatul kazzob mana o'tdik qissasini rasulullohni oldiga keldida rasulullohga payg'ambarlikni bo'lishishni taklif qildi rasululloh yerdan cho'pni olib mana shuni ham ikkiga bo'lib bermayman senga dedilar yamomaga bordida de, rasululloh nomidan tuhmat qilib muhammad menga mulkni yarmini berdi deordi rasulullohni bir kotiblari uni oldiga borganda unga qo'shilib ketdi borib rasululloh uni musaylamani sen haligi u bilan ya'ni muzokara qil bahs qil deb jo'natsalar u bordida iymon keltirib musaylamaga rasululloh meni jo'natdilar musaylamaga iymon keltiringlar deb odamlarga musaylamani haq qilib berdi aytmoqchimanki agar bir odam bir odamni nomidan ish qiloraverganda bu odamni zaifligiga alomat bo'lsa shuning uchun uni yiqitish kerak bo'lsa rasulullohga ham hozir shuni qo'llashadimi endi rasululloh nomidan mana nimalar qilib yuborishdi musaymonil kazzoblar bu davo bo'yicha demak rasululloh ham xato qilgan bo'ladilarmi rasululloh ham zaib bo'ladilarmi bir odam butun qo'l ostidagi hammani eplab o'tirolmaydiku uni hammasiga uni javobgar qilaversangiz xullas ana shuning uchun aytyapti bular sen zaifsan bu ishdan deyishdi işte yani. ai biz o'zboshimchalik bilan bu ishlar hal odamni qo'lida bu ishni tashlab qo'yolmaymiz deyapti ya'ni usmon roziyl anuga shamma qilishyapti uni iznisiz uni buyrug'isiz bir ishlar hal qilinaeadigan odam xalifa qilib biz qo'yib qo'ymaymiz unaqa odamni deyapti sen yaxshilikcha o'zingni o'zing xalifalikdan ol bo'lmasam o'ldiramiz deyishmoqchida usmon royu at men olloh menga kiygizgan libosni men hech qachon yechmayman deganlar ya'ni libosdan maqsad xalifalik bu bu hadisda kelgan aslida imom ahmadda termiziyda boshqa rivoyatlarda rasululloh sallallohu alayhi vasallam usmon roziyalohu anhuga aytgan bo'lganlar shoyat olloh senga hali bir kiyim kiygizadi ey usmon deganlar agarda munofiqlar sendan bu kiyimni sug'urib olmoqchi bo'lishsa sen bu kiyimni sug'urib olma deganlar ya'ni yechma buni deganlar ya'ni munofiqlarga javob qilma kiyimni yechma bu kiyimdan maqsad xalifalik alloh subhan taolo anhuga xalifalik libosini berdi haqiqatdan ham rasululloh aytyaptilarki kim u kishidan buni yechmoqchi bo'lar ekan munofiqlar agar sendan munofiqlar bu kiyimni yechib olmoqchi bo'lsa uni yechma deganlar rostdan yechib olmoqchi bo'lishdi usmon roziyallohu anhu yechmadilar o'lganlaricha turdilar endi e'tibor bering hadisda rasululloh usmon roziyallohu anhuga mana shunaqa fitna qiladigan odamlarni munofiqlar deganlar ular nima qildi munofiqlik qilib ular namoz o'qigan ya'ni ular haqiqatdan o'zini musulmon deb bilgan ollohni hukmiga chaqiryapmiz biz usmonni deyishgan ular haligi abdulloh ubayga o'xshagan ichida kufrne inhon tutgan tashqarisida soxtakorlik bilan musulmonlikni da'vo de qilgan odamlar bo'lmagan ular o'zini musulmonman deb o'ylab yurgan odamlar faqat qalbida marazi bor odamlar bo'lgan soxta musulmonlar deb o'zini haligi soxta musulmon qilib ko'rsatib yurgan odam emas endi buni nima uchun aytyapman hozir bir toifa odamlar bor munofiqlik haqida juda sayoz fikrlaydi munofiq desa kimni o'ylaydi shu bir odam soxta islomga kirsada o'zi bilib turadi o'zini kofirligini ya'ni musulmonlarga zarar berish uchun o'zini musulmon deb da'vo qilsa keyin islom shiorlariga amal qilib yursa xilvatda o'tirganda esa kofir posiq bo'lib yursa ana shunaqa odamni nima deyishadi munofiq deyishadi unday emas munofiqlik faqat unga cheklanmaydi bir odam o'zini men haqqoniy musulmonman deb munofiq bo'lishligi ham mumkin qalbida masalan dunyoga muhabbatdan boshqa narsalardan mana hozir usm ro anhuga fitna qilganlar ham hammasi qip qizil unaqangi kufrni pinhon tutgan odamlar emas edi shuning uchun sahobalar ularga takfir hukmini bermagan ularni masalan kofir deb jihod qilmagan ularga usmon rabdyallohu anhu o'zlari aytganlar musulmonlar o'rtasida qon to'kilmasin deganlar musulmon deb muomala qilganlar usmon abduallohu anuulara hattoki g'ofiqiy degan bir misrdan kelgani o'tdik mana shularni havorijlarni qarshi qilardi boshlig'i usmon roziyalloh anhuni masjidga chiqishlikka yo'l qo'ymay masjidda o'zi imom o'tgan odamlar iqtido qilib namoz o'qigan yani o'shanga ana shu qo'zg'olonchilarni boshlig'iga hattoki ular usmonni o'ldirayotgan paytda kofir deb o'ldirishgan usmonni kofir deb u kishini murtad deb o'ldirishgan va yana boshqa ko'p oyatlar o'qishgan hattoki mana muhammad ibn abu bakr yoki unga o'xshagan boshqa mana sahobalarni o'g'illari ularga qo'shilib qolgan tobiinlar ya'ni sahoba ham deyilgan hattoki muhammad ibn abu bakrni xullas hammasi ular kufrni pinhon tutgan odamlar bo'lmagan shuning uchun ham munofiqlik haqida chuqurroq o'ylashligi kerak odam ho'p xullas aytishyaptiki sen bu ishdan o'zingcha tush deyishdi rasululloh sollallohu alahi vasallam usmonga bashorat bergandilar bunaqangi qilib xalifalik libosini yechmaslikni mana shuni eslatyaptilar men olloh menga kiygizgan libosni hech qachon yechmayman deganlar nimaga endi ho'p hozir shu bir og'iz shu yerda voz kechib yuborsalar nima bo'ladi xalifalikdan hammasi tinchib ketadi deb o'ylaysiz to'g'rimi nima uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deb o'ylamaganlar balki usmon roanuga aksini aytayaptilar munofiqlar sendan olib qo'ymoqchi bo'lsa uni berma ko'ylakni munofiqlarga deyaptilar chunki birinchidan agar hozir usmon rodidyal anhu xalifalikdan tushsalar bularni bu davolarida bular rostko'y degan gap chiqib qoladi shuning uchun usmon tushdi mana rostgo'y bo'lmasa nimaga tushardi usmon haq bo'lsa nimaga usmon xalifalikdan voz kechdi aslida bu narsa mezon emas bir odam bir narsadan voz kechsa har doim u narigi haq ekan degani emas masalan hasan roziyallohu anhu xalifalikdan voz kechdilar muga topshirib yubordilar u kishini zurriyatlariga bu degani endi shu paytgacha ular haqli bo'lib kelgan deganimi muir anhu tomon va e, hasan roziyallohu anhu u kishini otalari ali nohaq bo'lib kelgan deganimi bu unaqa narsani davoni bildirmaydi <coughs> husayn roziyallohu anhu ayni shunaqa o'ylaganlar hasan xalifalikni muga topshirmoqchi bo'lganda agar siz bunday qilsangiz hozir odamlar shu paytgacha otamizni de nohaq deb o'ylab qoladiku deganlar husayn roziyallohu shu paytgacha biz nohaq bo'lib xalifalikni umuviylardan talab qilib yurgan bo'lib qolamizku deganlar hasan roziyallohu anhu lekin bu narsaga qarab o'tirmaganlar odamlar nima desa desin deb shunday xalifalikni narigi tomonga topshirib yuborganlar birinchisi xullas maqsad aytmoqchimanki agar hozir shunday desalar xalifalikni e, topshirsalar odamlarda ana shunaqa gumon paydo bo'lib qoladi usmon o'zi rostdan ham nohaq ekan shuning uchun topshirdi mana asli bu asos emas lekin endi odamlar shunaqa deb o'ylardi ikkinchidan bu narsa odamlarga keyinchalik yana tuhmat qilib keyingi xalifalarni ham inqilob qilib yiqitib tashlashlikka bir bidat asos bo'lib qolardi yana to'rttasi birlashardida ya'ni prezident almashtirish yoki mana o'sha xalifa almashtirish odamlarga paypoq almashtirishdek oson narsa bo'lib qolardi to'rttasi birlashardida yana qo'zg'olon qilib halifani uyini qurshab olib keyin xalifadan usmon tushgandek sen ham tush deb talab qilishardi buni hozir ham hayotda ko'rasiz bir davlatlarda odamlar bir inqilob qilishga o'rganib olsa hamma kelgan podshoh ham inqilob qilaveradi keyin oddiy holatga aylanib qoladi inqilob qilish unga ana shu uchun ham usmon roziyallohu anhu bu narsadan bosh tortganlar tushunmayman halifalikdan deganlar bu ikkinchi sabab uchinchi sabab bu musulmonlar hozir buni usmon roziyallohu anhu halifalikdan tushsalar xalifalikni musulmonlar egallashligi ham dargumon edi chunki mana bu yerda de, munofiqlar deyilyapti hozir qarang va abdulloh saba al yahudiyni odamlari bular aksari agar usmon roziyallohu anhu hozir mana shu yerda halifalikdan tushsalar u kishidan keyin xalifalik bir musulmon odamga al ali roziyallohu anhuga o'xshaganmi yoki bir boshqa shunga o'xshagan katta bir sahobiyga nasb qilishligi ham dargumon edi balki bitta munofiq o'tirib olishi mumkin chunki buni o'zi alomatlari ko'rina boshlagan mana misrdan kelgan yani, qo'zg'olonchilarni boshlig'i g'ofiqiy degan odam shu usmon sh qatlda ishtirok etgan yani, ana -an shu usmon masjidga chiqishligiga ruxsat bermay odamlarga o'zi imom o'tgan qadim zamonda kim agar odamlarga imom o'tsa ana yani, o'sha xalifa bo'lardi mana rasululloh sollallohu alayhi vassallamni tirikliklarida bakr imom o'tganliklaridan odamlar rasulullohdan keyin abubakr xalifa bo'lishligiga dalil olishdi rostdan shunday bo'ldi rasulullohdan keyin abubakr xalifa bo'ldilar agar hozir usmon roziyallohu anhu mana yerda xalifalikdan tushib yuolsalar g'ofiqiy bu yerda odamlarga yomon o'tib yotibdi qo'zg'olonchilarni munofiq xorijlarni boshlig'i ehtimol odam o'shani xalifa qilib yuborishi gap bu yerda usmon roziyalohu anui shaxsiyatida emas hozir ummatni ishi kimni qo'liga topshirilib ketadi u kishi tushsalar mana shu narsada muammo mana shuni hozir ham odamlar o'ylashligi kerak shuni o'ylanmagandan juda katta hozirgi kunda zararlarga kirib ketyapti odamlar misol uchun aytaman endi bu hech qanaqa xalifalarga ularni taqqoslash uchun emas hozirgi zamon prezidentlarini odamlar bir davlatda bir prezidentga qarshi inqilob qilmoqchi bo'ladi mana qarang xususan arab davlatlarida qarasangiz mana misrda ko'rdik yana boshqa arab davlatlarida ko'rdik ixvonlarga o'xshagan prezidentlar keldi odamlar o'sa zolim deydi posiq bular deydi ihvonlar adashganlar undaylar bundaylar deydida ularga inqilob qilmoqchi bo'ladi va o'zi o'sha ihvonlarga shunga o'xshaganlarga inqilob qilmoqchi bo'lib turgan boshqa islomni yomon ko'radigan o'zi toifalarga bu ayni muddao bo'ladi xalqni qo'zg'olondan foydalanib qoladi shunda odamlar bir gumrohlik qiladi demoqchiman hop bularni olib tashlarmiz hozir ihvonlarni yani, masalan muhammad mursiyni shunaqa qilib olib tashlashdi misrda hop bularni olib tashlarmiz o'rniga kim keladi deb o'ylaymiz keyin o'zi islomga foydaliroq bir odam bormi nomzod uni o'rniga butun masalan odamlar tomonidan qabul qilinadigan yoki bitta harom o'rkitib o'tiribdimi o'zi uni yiqilishligini odamlar ana shu joyini o'ylamaydi inqilob qilayotganda prezidentga mana shu juda katta xatar bir prezident nima bo'lganda ham islomga har qalay foydali bo'lib turibdimi unga qarshi inqilob qilish hech qanaqa islomda bu to'g'ri kelmaydi bu illoki jihod yo'li bilan qilinadi unda endi o'zini shartlari bor musulmonlarda kuch kerak o'shanga jihod siyosatini uni o'zini fiqqi bor xullas lekin qo'zg'olon qilib inqilob qilish mavjud bo'lib turgan bir prezidentga islomga foydasi tegib turgan bo'lsa agar bu mumkin emas baribir ham u islomga haqdorligi uchun yoki musulmonlarga boshliqlikka haqdorligi uchun emas hozir sen mana yerda dinga umuman olganda o'zi zarar berishni istab turgan odamlarga ayni muddao berasan buni olib tashlaysan zolim edi boshqa edi kofir edi deb op o'rniga kim uni o'rniga mana yerda umuman islomni yoqtirmaydigan bir odam kutib o'tiribdi uni yiqilishligini poylab o'zi chiqib olsa qo'rqyaptida sen qo'zg'alon qilib yiqilishingni kutib o'tiribdi yiqitishingni sen qo'zg'olon qilib yiqitib berasan seni bu mehnatingni samarasini shunday o'sha katta tovut egallaydi keyin mana buni tasdig'ini misrda ko'ring odamlar o'zlaricha zolim posiq idi unday edi deb yiqitishdi misr prezidentini muhammad mursiyni o'rniga kim kutib o'tirgandi bitta halifa kutib o'tirguvdimi o'rniga uni prezident bo'lishlikka o'rniga mana yonidagi haromxo'r hozirgi prezident misrni prezidenti sesi kutib o'tirgandi odamlarni qo'zg'olonidan shunday foydalandida uni olib tashladi xalq mana sendan norozi deb o'rniga o'tirib oldi mana shunaqa bo'lib ketishlig xatari bor va bo'lyapti ham har qachon odamlar bir islomga ozroq foydasi yeyayotgan prezidentni yo'qotishni istasa uni zolimga chiqaradi possiqqa chiqaradida shunday uni yiqitadi undan keyin battarini qo'yib qo'yadi endi mana odamlarni ahvolini qarang ikkita qo'lini burniga tiqib o'tiribdi odamlar na dunyosi tuzaldi na dini tuzaldi yangi prezident olib kelishib tarzu qo'ltig'idan şey tushib o'tiribdi hammasini ana shuni yani uchun ham mutlaqo qoralanadi odam bunaqa fitnaga aralashmasligi kerak hech qachon islomda podshoh o'zgartirish inqilob bilan bo'lmaydi shuni bilib olaylik inqilob bilan hech qachon podshoh o'zgartirish bo'lmaydi islomda jihod bilan bo'ladi bo'lgan taqdirda ham uchun kofir bo'lishlig kerak u prezident ya'ni va kofir bo'lgan taqdirda ham jihodni o'zini siyosati bor fiqhi bor xullas mana shu sabablari bor edi kimdir o'zicha kalta o'ylamaslik kerak shu bitta usmon ro xalifalikdan shunday tushib yuborsalar hammasi tinchib ketadi shu yerda hozir deb o'ylamaslik kerak bu noqis fahm b tinchib ketmasdi aksincha battar bo'lardi endi usmon roziyallohu anhu lekin men tushmayman deganlarga qo'shimcha ularga hech qanaqangi bir urush qilish boshqani ham buyurmaganlar sabr qilaman faqat men to meni o'ldirginlaringcha xalifalikdan tushmay men sabr qilaman deganlar u kishiga hech qanaqa xalifalik kerak ham emas edi saksonga kirgan odam u kishi nima qiladilar xalifalikni maqsad ana shu narsalaredi iz kayfa ittahadu ala ruju'i ba'da fi turuqin mukhtalifa Alloh hech bir kimsaga o'shanda bir ilhom qilmadiki bular shu kitobni o'zi tahlil qilib ko'rishligini ya'ni maktubni usmon rozyau nomidan yozilgan maktub borku chunki qanday qilib ular hammasi har yoqqa tarqab ketgandan keyin qo'zg'olonchilar xilma xil yo'llarga ketishgandan keyin bir vaqtni o'zida qaytib keldi hammasi ya'ni qanday qilib bu deb kitobni tahlil qilib haligi munofiqlarni ovozini o'chirishlikni olloh biror odamga ilhom qilmadi deyaptilar ilhom qildi aslida yuqorida yani aytdiku muhammadlam aytdilar bu gapni yani endi qanday sizlar bunaqa birlashib oldinglar deganlar endi ilhom qilgan bilan olloh hamma bilib o'tiribdi sahobalar bular fitna qilayotganini lekin yechim nima yechim yo'q hop bularni o'ldirib yuborish kerak desangiz hozir birinchidan madinada kuch zaif bo'lgan madinada sahobalar judayam kamchilik bo'lgan tarqab ketishgan sahobalar va usmon roziyallohu anhu boshqa joyga yordamga odam jo'natganlar ikkinchidan ularni hozir o'ldirib yuborish kerak bo'lsa kamida bir yarim mingta odam o'ldirib yuborilishi kerak kamida ba'zi rivoyatlarda ular uch ming to'rt mingtadan oshiq bo'lgan deyilgan qo'zg'olonchilar ya'ni ho'p bir yarim mingta de ham deng bir yarim ming odam o'ldirilgandan keyin uni orqasidagilar qara o'tiramik bular hozir o'zi ayni shu uchun usmon roa qo'zg'olon qilyaptiku usmon bizni o'ldirtirib yubormoqchi ekan deb keyin uni orqasidagilar qarab o'tiradimi keyin uni tomirigacha quritaman desangiz umuman xalqni o'zidan norozi qilib tashlaysiz diktatorlar mana shunaqa qilib diktator bo'lib ketadi siz o'ylaysizki diktatorlar o'zi nima qonni yaxshi ko'radimi ular yo'q qonni yaxshi ko'rmaydi u lekin bitta odamni o'ldirgandan keyin ikkinchisini ovozini o'chirish uchun uni ham o'ldirish kerak bo'ladi ikkitani qarindoshi bor to'rttani o'ldirish kerak bo'ladi to'rttani yana qarindoshi bor o'ntani o'ldirish kerak yigirmata yuzta mingta qarabsizki mana bu narsa tomirlab ketaveradi usmon anhu mana shu yoqtirmaganlar agar bularni hozir o'ldirsak keyin orqasidan tomirlab ketadi bular deganlar ammo marvonga qilingan tuhmat bo'lsa u sobit bo'lmagan ya'ni aytdikku bu yerda marvonni roli bor deb odamlar gapirishgan marvonni maktubi bu deyishgan marvon usmon roziyallohu anhuni qarindoshlari bu yaqin qarindoshlaridan bo'lgan shunga o'zi katta pullar berganliklari uchun odamlar norozilik qildi ya'ni marvondan de, bu narsa haqida so'rashganda sen qildingmi bu ishlarni deyishganda marvon qasam ichgan men yozganim yo'q degan yani. olloh o'zining dinida ayblanuvchini oqlanishligiga qasamdan boshqa narsa bermagan ya'ni bundan keyin nima qila olardik demoqchi usmon roziyall ahug ham marvonga ham usmon roziallh anhu ham qasam ichyaptilar men qilganim yo'q deb marvon ham qasam ichyapti men qilganim yo'q deb shuning uchun sahobalar marvondan ham shu qasamiga kifoyalanishgan boshqa narsa hech uni javobgarlikka tortish olmagan bizda islomda haligi urib uni bo'yniga qo'yish yo'q masalan tergov qilib uni qamab e, qo'yib ozor berib bo'yniga qo'yish yo'q chunki odam hamma odamni joni shirin azob qattiq bo'lsa odam qilmagan ishini ham shuning uchun bizni islomda unaqa qilib urib bo'yniga qo'yish yo'q zohirdan qasam ichtirishdi işte, qasam ichdi bo'ldi endi boshqa narsaga marvonni javobgar qilishmadi lekin fitna qachonki tish qayrasa to'g'rilik odamlardan o'zi zoyi ekan ya'ni odamlar nima qilishni bilmay qolar ekan fitna paytida haligi ta'bir joyid bo'lsa fitna vaqtini bir kinoga o'xshatamizda masalan kino ko'ryapsiz bu buyoqda o'tirib olib gapiraverasizku eh unday qilmadida hozir ana shunday bo'lmasdi bunday qilmadida shunday bunday qilganda mana bunday bo'lib ketardida deb kino ko'rayotganingizda ekranni ortida turib olib bir nimalar deyaverasizku fitna va uni o'tgandan keyingi holatida odamlar ana shunga o'xshaydi ya'ni fitnani ichidagi odam o'sha rolni o'ynayotgan odam u sizga oson roldan tashqarida turib olib eh mana bunday qilgandayd mana bunday bo'lib ketardi deyish fitnani ichida de yurganda odam ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib qoladi odam tushunmay qoladi nima bo'layotganligini haligi labirintni ichida yurishga o'xshaydi bu siz tepadan turib labirintga qarasangiz aytaverasiz ey, ey unga yursang chiqib ketasan chapga yursang chiqib ketasan deyaverasiz tepadan qarab turibsizda hamma narsa tugagandan keyin lekin ichkarida yurgan odamga fitnani ichida yurgan odamga siz aytayotgandek oson emas bu narsa demoqchi xullas fitna shunaqa tish qayragandan keyin odamlardan to'g'rilik zoyi bo'lib qoladi qoladiana shu uchun ham hozir siz mana qulog'igizga quyib oring hozir siz bir fitnani ichida bo'lmasangiz agar bir kunemas bir kun fitnaga tushish bor har bir odamni musulmon odamni ana shu paytda shu gapni eslang siz men bilamanku shuni ichida de yuribman deb aldanmang aksincha ichida yurib ko'pincha bilmay qolishingiz mumkin tashqaridan sizga gapirayotgan odamga quloq soling chunki siz bir taraflama fikrlaysiz ichkarida turibsiz tashqaridan qaragan odam har qirradan qarab fikr qiladi ko'pincha odamlar fitnada ana shundan aldanadi men axir shuni o'zim shuni ichida de yuribmanku deb uradi ha ho'p yuribsiz lekin bir taraflama bilasiz rostdan o'ziz ichida yurgan sohani boshqa tashqarida yurganlardan kuchliroq bilarsiz lekin bir taraflama bilasiz narigi tarafni bilmaysiz masalan jamoatlardan shunaqa bo'ladi bir odam bir jamoatga a'zo bo'lib olgan endi narigi jamoat cemaat, boshqa jamoatlar haqida shunday yomon gaplarni gapirib yuraveradi unga bir narsa desangiz ey sen nimani bilasan men mana shuni ichida de yuribmanku deydi ha sen o'zingni jamoating ichida yuribsan tashqaridan qarasang tashqaridan deganda de, ya'ni hamma jamoat tashqaridan nazar solsang hech qaysisiga bir mutaasiflik qilmayg demoqchiman a'zo bo'lmasdan umumiy tarzda hammasiga insof bilan qarasang unaqa fikrlamasligi mumkin ehtimol fitnani ichida yurgan odam fitnani ko'rmaydi odatda ya'ni masalan bir misol oddiy bu narsaga hozir biz mana oddiygina qilib gapirayotgan narsalarimiz mana shu moham qatl qilinishligida unday bo'lgan bunday bo'lgan deyilyapt sahobalarni shuncha aqli bo'lmaganmi biz oddiy gapiryotgandek unday qilib yboih kerak edi bunay qilib yborsh kerak deb aqli bo'lgan sahobalarni ham lekin ana shu fitnani ichida yurish ularni mana shunaqa paytda ko'p narsadan chalg'itib qo'ygan ular shu fitnani ichida ishtirok etyaptilar allohni taqdiri shunday bo'lishi kerk edi qatl bo'lishlari kerak so'ngra qo'zg'olonchilar turib amirul mo'minin uylarini qamalga olishgan usmon roziyallohu anhuni uylarini sohib rasululloh sahoba bu kishi usmon smou anhu katta sahoba shu kishini aytyaptilar uylarini qamalga oldilar va holbuki u kishiga jannat guvohligi berilgan yana usmon roziyallohanhu ana shu aslida mana munofiqlar havorijlar tushunmagan narsa ho'p rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'aybni bilmaydilar ana yani, usmon roziyallohu anhudan rasululloh hayotliklarida rozi bo'lgan bo'lsalar munofiqlarni shubhasi shunaqa bo'lganda usmon u avvalgi usmon edi hozirgi usmon emas bu deyishgan ha rasulullohni yonida yurgan usmon rasulullohni shunday rozi bo'lgan rasululloh ikkita qizini bergan rasulullohni kuyovi bo'lgan usmon u usmon edi u hozirgi usmon emas u hozir o'zgarib ketdi usmon deyishgan ana shu nodonlar tushunmagan narsa shu ediki ho'p rasululloh g'aybni bilmaydilar to'g'ri etagi kimdan bo'lishini bilmaydilar ollohchi alloh ham bilmaydimi ertagi nima bo'lishini Alloh biladi-ku. Alloh hukmni nasx qilishi mumkin o'zgartirishi masalan ellik mahal namozni besh mahalga tushirdi Alloh. lekin Allohning xabari o'zgarmaydi xabar o'zgartirilishi mumkin emas Alloh bir narsani bo'ladi deb xabar qilsa o'sha narsa bo'ladi Alloh usmon roziyallohu anhu ga jannatiylik bashoratini berdimi rasulullohmi rasululloh yetkazdilar xolos jannatiylik bashoratini Alloh berdi usmon roziyallohu anhu ga. olloh rostgo'ymi rostgo'y ollohni xabari mansuf bo'lmaydimi mansuh bo'lmaydi olloh g'aybni biladimi g'aybni biladi usmonga olloh jannatni bashoratini berdiyu rasululloh orqali endi hozir bu usmon o'zgarib ketdi usmon kofir bo'ldi deyish mana qarang ollohga bu yomon gumonku bu chunki olloh bilmaganmi seni hozir bilib turgan narsang bo'lishini qanday qilib jannatiylik bashoratini berdi usmonga lekin odam yana aytamiz fitna kelsa ana shunaqa bo'lib qolar ekan ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib qoladi hattoki o'sha qarang sahobalardan deyilngan kichkina sahobalardan abu abubakr roziyallohu anhuni o'g'li muhammad ibn abu bakr o'sha qo'zg'olonchilarga bosh bo'lib kelgan kishilardan u kishi ham misdan kelganlardan usmon roziyallohu anhu qatl bo'lishdi oldiga o'sha devordan oshib tushgan odamlardan u kishi hattoki usmon roziyalahuanhu soqolidan tortgan deyilgan va haligi oyatni o'qib berganlar qarang biz mana bu oyatga tushishni xohlamaymiz biz shuning uchun sizni yo'qotyapmiz deyishgan robbanoyatni o'qib bergan muhammad ibn abu bakr abu bakrni o'g'li roziyallohu yani, oyatda alloh taolo Allah, jahannamiylar haqida aytadi jahannamiylar jahannamga kirgandan keyin dodvoy solishadi ey robbimiz bizni kattalarimiz boshliqlarimiz adashtirdi bizni o'shalar qildi nima qilsa deb dodlashadi ertaga jahannamda mana bechora zaif kofirlar yoki o'sha posiqlar kattalarini bo'yniga to'nkaydi o'shalar qildi bizni nima qilsa deydi muhammad ibn abu bakr usmon roziyallohu anhuni oldiga kirib mana shu oyatni o'qib bergan biz sizga ergashsak adashib ketamiz hozir deyishgan subhanalloh qarang yani ana shu oyatga tushib qolamiz degan bizni kattalarimiz adashtirdi deb ertaga biz ham jahannamda yotishni istamaymiz sizga ergashib deyishgan usmon roziyallohu anhu aytganlar otang ko'rsa edi bu ahvolingni juda yomon holga tushardi deganlar lekin ta'sir qilgan shu gap keyin o'ldirmagan usmon abdullhu ahu chiqib ketgan lekin u kishini o'sha hamtovoqlari atbolari kirib usmon raanhuni o'ldirganlar lekin fitna mana shunaqa demoqchiman ya'ni musulmon hech kim u kishini munofiq deyolmaydi muhammad ibn abu bakrni balki aytyapmanku sahobalardan sanaladi u kishi kichkina sahobalardan sanaladi muhammad ibn abu bakr lekin fitna mana shunaqa narsa siz hozir oddiygina qilib ana shu gapirayotgan gaplaringiz fitnaga tushgan odamni xayoliga kelmay qoladi bitta ana shu jannatiylik bashorati berilgani u kishini aslida mana shu fitnadan olib chiqib ketishga yetarli dalil bo'lardi aslida boshqa hech ishlari yo'q bo'lsa ham lekin ana fitna shunaqa deyapti odam ko'rmaydi buni hozir bu fitnani o'tib ketgandan keyin gapirish oson bo'lsa ham xuddi shunga o'xshash fitna kelmay turib gapirish ham oson masalan hozir hamma dajjol fitnasi haqida gapiradi dajjol desangiz hamma biladi hozir to'g'rimi dajjol degan bir maxluq chiqadi kofir deb peshanasiga yozilgan bo'ladi ergashmaslik kerak unga hamma gapiradi u narsani hozir gapiraverasiz ertaga olloh asasin chiqsin keyin ko'rasiz odam ajablanadiku hozir qanday qilib peshanasiga kofir deb yozib qo'yilgan odamga odamlar ergashib ketadi deb odam aqliga sig'dira olmaydi to'g'rimi qanday ergashib yuribdi hozir masalan qarang mana podshohlarga salom mulllarga xuddi ana shunday ergashib ketadi hozir tinch o'tiraylik mana nima bo'lsa ham tinchlik bo'lsin qo'y ishing bo'lmasin hamma o'zi javob beradi degan gaplarni gapirib yurganlar ana shunaqa ergashib ketib qoladi ertaga dajjolga ham shuning uchun ham huzayfa roziyallohu anhudan kelgan rivoyat bor u kishi aytganlar kimniki qalbida usmonni qatliga nisbatan xursandlik bo'lsa ana shu odam dajjol zamoniga yetsa albatta dajolga ergashadi deganlar agar dajol zamoniga yetmagan taqdirda ham go'rida yotgan holda ham dajolga iymon keltiradi deganlar huzayfar roziyalahu anhudan kelgan rivoyat bu qarang kimiki Usmonning qalbiga Usmonning qatliga nisbatan qalbida ozgina zarra misqolichalik muhabbati bo'lsa deganlar yaxshi bo'lgan, ana shu o'ldirgani yo'q bo'lsin dah bo'lsin usmon deb ozgina xursand bo'lsa Usmonning qatlidan agar shu odam dajjal zamoniga yetsa aniq dajjalga ergashadi deganlar chunki bu ko'rnamay usmon roziyallohu ga bo'lgan fitnani ko'ra olmayapti-ku. dajolga bo'lgan fitnani ham ko'ra olmaydi u dajol fitnasini ham tushunmaydi demoqchiman ya'ni ergashib ketadi unga agar dajjol fitnasiga yetmagan taqdirda ham deyaptilar gurda yotgan joyda iymon keltiradi dajjolga deganlar chunki gurda ham hali biz ko'p imtihon qilinamiz faqat dunyoda emas imtihon gurda ham ko'p imtihon qilinamiz rasululloh shuning uchun panoh so'raganlar bitta qilib hammasidan qabr azobi do'zax qabr fitnasi ya'ni do'zax fitnasi azobi tiriklik o'lim fitnalari masihid dajol fitnalari va boshqa hadisda yanada ochiq aytganlar sizlar qabringlarda masihid dajjol fitnasidek balki ana shunga yaqin fitnalanasizlar deganlar dajol fitnasidek fitna qabrda imtihon bo'ladi insonga sinov azob emas faqat qabr sinov ana shuning uchun aytyaptilar huzayfa qabrda ham iymon keltirioi agar usmonni qatliga nisbatan kimni qalbida xursandlik bo'lsa deganlar endi mana shu uchun aytamiz nima uchun dajjol irondan chiqadi iroq bilan shomni o'rtasidan deyilgan bir rivoyatda bir rivoyatda nima bo'lganda ham o'sha yerdan chiqqan paytda dadjol yetmish mingta ironliklar unga ergashadi deyilgan asbaxonliklar yetmish mingta asbaxon o'sha iron hozirgi kunda mana nima uchun ana shular ergashadi dajjolga yetmish mingta birinchi bo'lib chunki ular usmon roziyallohu anhuni qatlidan eng xursand bo'lgan odamlar shiyalar ya'ni abu bakrni so'kishadi umarni so'kishadi usmonni so'kishadi hammasi bular alidan halifalikni o'g'irlab olgan deydi eng yomon ko'rgan odamlaridan bu usmon shiyalarni ana shu uchun ham endi ajablanmang deyapman nima uchun o'sha dajjol chiqqanda yetmish mingta eronlik asbahonlik shiya unga ergashib ketadi hadisda yahud deyilgan ularni ha, endi hozir ko'ryapmiz mana shiya ya. bilan yahudni de birligini demoqchiman va qadimda ham mana shiyalikni yahudiylar tuzdi o'zi kim tuzdi abdulloh ibn sab al yahudiy tuzdi shiyalik buni shuning ha, uchun ham aytmoqchimanki huzayfar roziyallohu anhui so'zlarida haqiqatdan ham haqiqatda tasdig'i bor buni hadislar bilan quvvatlanadi usmon roziyalohu anhun qatlidan xursand bo'lgan odam ertaga aniq dajolga ergashadi xullas qo'zg'olonchilar mana shu narsalarni xayoliga keltirishmadi bular usmon roziyallohu anhuni shunday jannatiyligi bashorat berilgan odamni qamalga olishdi işte. hattoki masjidga chiqib rasululloh sollallohu alayhi vasallamni masjidlariga chiqib namoz o'qishdan man qilib qo'yishdi endi qarang qaysi dinda bor bu narsa kim bo'lganligidan qat'iy nazar usmon roziyallohanhu masjidga chiqishga ruxsat bermay qo'yish ana shundan bilasiz o'zi bularni qay darajada gumrohligini man qilib qo'yishdi e sen o'qigan namozing nima bo'ladi deyishgan sen kofirsan deyishgan u kishiga kofir bo'lsa ham rasululloh axir munofiqlarni man qilmaganlarku masjiddan to'g'rimi aksincha borib uyiga o't qo'yib yuborsam shu masjidga chiqmaganligi uchun deganlarku nodonligini qarang bularnimana endi lekin mana shunda ham e'tibor bering usmon roziylh anhu ularga kofirlik hukmini qo'ymaganlar ollohn masjidda man qildi bular kofir bundan ochiq dalil bo'ladimi demaganlar ular haqiqatda aslida o'sha havorij kofirlar edi ular endi murtad bo'ladi usmon usmonunqa qilgandan keyin lekin o'shani hukmini qo'ymaganlar ularga usmon roziyallohu anhu ali tolha zubayr roziyallohu anhularga odam jo'natdilar atrofidagi yordamchilarda bu orada haligi shu'ro ahlidagi katta katta sahobalarni ko'plari olamdan o'tib ketgan bo'lgan o'zi masalan abdurahmon auflar katta katta shu'ro ahlidagi mushtahid sahobalar ko'plari olamdan o'tib ketishgan o'zi sahobalardan eng qolganlari kattalari mana shular ali tolha zubayr mana shular qolgan bo'lgan ularga odam jo'natdilar ular hozir bo'lishdi ularni oldiga chiqdilar ya'ni odamlarni oldiga chiqdilar usmon roziyallohu anhu aytdilarki ey odamlar o'tiringlar dedilar men sizlarga bir gapim bor deganlar hamma o'tirdi tinchlik tarafdori bo'lganlar ham o'tirdi urush tarafdori ya'ni qo'zg'olonchilar ham o'tirdi endi usmon adullh auni himoyachilari ham borda bularni orasida hamma o'tirdi demoqchi u kishiga muvofiqlar ham muxoliflar ham so'ngr aytdilar ey ahli madina men sizlarni ollohga topshiraman dedilar vidolashyaptilarda ya'ni chunki u vidolashayotganliklarini sabablari usmon roziyallohu anhu bugundan keyin erta kelishini qanaqa bilsalar shu kun kelishini xuddi shunday kutganlar bir necha hadislardan bashoratlar berilgan u kishiga uni o'zi avvalam darslarda aytdik masalan quduq hodisasida u kishiga yetadigan bir baloga u kishiga jannatni bashoratini berdiganlar u kishini shahid deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam vassallam tog'ga chiqqanlarida yonlarida abubakr umar bilan usmon bo'lganlar ustingda ikkita shahid va siddiq turibdi deganlar uud tog'iga qarab o'zlarini shahid bo'lishliklarini yaqqol bilganlar us va tush ko'rganlar o'sha qatl bo'lish kunlari deyilgan tush ko'rganlar ro'zador bo'lganlar tushlarida aytilgan bir kishi sahobalardan yoki yordamchilardan bir kishi kirib u kishiga ana shunaqa bir qo'zg'olonchilarga chora ko'raylik ularni bir r urush qilaylik ularga o'ldiraylik deganda u kishi kulganlar usmon ro agar odamlar usmon o'zini maqtayapti o'ziga o'zi bino qo'yyapti demaganda bir gap aytardim deganlar yani mana shundan bilasizki odam hamma narsani odamlarga gapiravermasligi ham kerak chunki odamlar hech narsani to'g'ri tushunmaydi o'zini maqtayapti deydi o'ziga o'zi baho olmoqchi deydi shunga o'xshagan gaplarni gapiradi shuning uchun ham aytyaptilar usmon roziyallohu roziyallohuanhu agar odamlar meni shunaqa qilyapti deb o'ylamaganda bir gap gapirardim deganlar shu yonlariga kirgan kishi aytgan aytavering biz unaqa o'ylamaymiz sizni deganda aytganlar tusumda rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim deganlar yonlarida abubakr va umar o'tiribdi menga aytdilar agarda bularga hech chora ko'rmasang ey usmon bugun kechqurun biz bilan iftor qilasan dedilar chora ko'rsang qolasan deganlar Mana shundan bilasizki chora ko'rsalar bo'lardi kuchlari bor usmon roziyallohu anhuni qolasan deganlar agar chora ko'rsang qolasan ya'ni ularni yo'q qilasan lekin agar bizni oldimizga kelmoqchi bo'lsang deganlar chora ko'rma ularga deganlar bizni oldimizda iftor qilasan shu bugun deganlar o'shanda usmon hozir keladi mana. kunlab suv ichmay yurganlar suvsab hatto suv kirgizishmagan oldiga u kishini qo'zg'olonchilar uylarini qamalga olib olib rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari ichirganlar u kishini tushlarida deyilgan usmon roziyallahu anhu chanqog'i qonib uyg'onganlar aytganlar o'zlari chanqog'im qonib uyg'ondim deganlar rasululloh meni o'zlari ichirdilar menga suv degan va ro'za bo'lganlar yana endi tushda ichgan bilan ochilib ketmaydida ro'za aytganlarki bugun biznikida kechqurun iftor qilasan deganlar bizni oldimizda de usmon roziyallohu anhu mana shuni tanlaganlar nima bor endi u kishiga saksonga kirgandan keyin endi o'zi ayting mana yani, shuncha fitnani ichida yashash nima kerak u kishiga hozroq sabr qilinadi shu kalla kesilishligi shu bilan rasulullohni oldiga ketadilar shuning uchun ham u kishi kulganlarda men bularga chora ko'rmayman men rasulullohdan eshitdim nima qilish kerakligini deganlar chora ko'rmasang bizni oldimizga kelasan chora ko'rsang bularni tormor qilasan degan bo'lganlar lekin u kishi rasulullohni oldiga borishlikni ixtiyor qildilar so'ngn aytdilar ey ahli madina mana sizlarni men Allohga topshiraman dedilar va Allohdan so'rayman sizlarga mendan keyin yaxshi bir xalifa bersin deganlar so'ngra aytdilarki men Allohni o'rtaga qo'yib sizlardan so'rayman aytinglar deganlar sizlar umar roziyallohu anhu musibatlanganda ya'ni umar roziyallohu anhu qatl bo'lganlarida Allohdan o'zingizlarga bir xalifa tayyor berishlikni ixtiyor qilishlikni sizlarni o'zinglarning eng yaxshilarga sizlarni olloh jamlashligini so'raganmisizlar <laughs> deganlar <laughs> ya'ni aytmoqchilarki umar qatl bo'lgandan keyin ollohdan bir solih xalifa so'raganmisizlar tabiiyki hamma so'ragan ha degan umardek bir xalifa ber degan endi qarang olloh hozir usmon rolanuni xalifa qildi umar keyin demak hozir ikkita gapni bir bo'ladi yo Alloh musulmonlarni duosini mustajob qilmagan yomon xalifa bo'lsa usmon roziyallohu anhu ma'nolar aytayotgandek Alloh musulmonlarni duosini mustajob qilmagan bo'lsa kim aybdor usmon roziyallohu anhu aybdormi yoki odamlar duosi mustajob bo'lishlikka nohaqmikan va usmon roziyallohu anhu yomon xalifa bo'lsalar ana shunaqangi yomon xalifaga haqli ekan odamlar Bulur, yani bu birinchi ehtimol shu bo'ladi to'g'rimi bu kishini aqllarini qaranga usmo shunday odamlarni o'zini o'zini odamlarni davolari bilan o'zlarini ularni mot qilyaptilar so'ragansan hammang to'g'rimi deyaptilar umardan keyin umardagi bitta xalifa ber bizga deb so'ragansan hop olloh berdi u kim bo'lsa ham ni olloh berdi mana xalifa qildi agar hozir yomon odam bo'lsalar yomon sizlar ekansizlar birinchi o'rinda chunki sizlar so'raganinglardek berdi olloh o'zingga loyiqa kelibdi demak kim bo'lsang ham o'zingga loyiqa kelgan bo'ladi usmon yomon bo'lsa sen ham yomonsan chunki shu yomon xalifa seni boshingga yomon bo'lib kelgan yoki ikkinchi ehtimol bor buni aytsa kofir bo'ladi olloh adolatsizlik qilgan biz oppoqmiz biz shunday oppoq bo'lsak ham ollo bizga shu bumau xalifani berib olloh adolatsizlik qilgan yani shu ikkinchi ehtimol bor bung aytgan odam kofir bo'ladi ollohni adolatsiz degan odam shuni aytyaptilar usmon sizlar nima deysizlar olloh sizlarni duolaringni mustijob qilmadimi qilmadimi deyaptilar mana shunchalik sizlar ollohga demak xor ekansizlarda deganlar olloh sizlarni shuncha yalvuorganiglarni mustijob qilmayapti mana hozir ham xuddi shunga o'xshaydida hamma so'raydi ollohim mansuri muslimin deydi masalan to'g'rimi ollohim o'zing islomga musulmonlarga yordam ber deb hamma qichqirib yotibdi o'zing bir solih podshoh ber hamma duo qiladi ollohim bizga yaxshimizni bizni bosh qilgin bizni ustimizga yomonimizni bosh qilmagin deydi olloh mustijob qilmayaptimi shu narsalarni mustijob qilmayotgan bo'lsa bilingki o'zimiz shunga loyiqmiz musulmonlar shunga loyiq ana shu joydan ushlayaptilar hozir usmon roziyallohu anhu sizlar agar hozir usmon yaxshi halifa emas desanglar yaxshi xalifa emas desanglar ha o'zinglarni aybinglar bo'ladi bu o'zinglar so'rab olgan halifanglarman men o'sha deganlarda ya'ni o'sha sizlar so'rab olgan xalifa menman agar men yomon bo'lsam sizlar o'zinglar so'rab olgansizlar meni demak sizlarga loyiqman men deganlar v allohga shunday arzimassizlar sizlar deganlar agar shunday deb meni yomon desanglar va antum ahli haqqihi va sizlar o'zi haq ahlisizlar yana ya'ni bu degani sizlar o'zi ollohni bandasimiz biz musulmonmiz deb turib shunaqa xalifa sizlarni boshinglarga kelgan bo'lsa demak shunga haqlisizlar demoqchilar yoki ikkinchi ehtimol mana ollohga dinni shu darajada arzimas deb o'ylaysizlarmi diniga kimni bosh qilayotganiga olloh e'tibor qilmaydi deb o'ylaysizlarmi ollohni ahlini ya'ni musulmonlarni tarqatadigan kishiga olloh musulmonlarni bosh qilib qo'yadi deb o'ylaysizlarmi dinga kimni bosh qilishlikda olloh parvo qilmayapti deb o'ylaysizlarmi deyaptilar yoki sizlarni bir maslahatinglarsiz bo'ldimi bu ish ya'ni xalifalikni men sizlarni bir maslahatinglarsiz bosh bo'lib oldimmi o'zimcha deganlar hozir usmon roziyallohu anhuga tuhmat aslida umarga ham tuhmat bo'ladi bu nima uchun chunki o'sha olti kishiga qoldirib ketdilar xalifalikni umar roziyallohu anhu shu olti kishini ichida biri usmonmi usmonmiedilar keyin qolgan beshta usmonni ixtiyor qildimi demak usmon roziyallohu anhuga yomon gumon qilish umarga yomon gumon qilish bo'ladi bu zanjir bog'lanib ketaveradi ki umarni kim qilib xalifa qilib qoldirgan umarni abu bakr xalifa qilib qoldirgan abubakr roziyallohu anhuga ham yomon gumon bo'ladi bu shiyalar ana shu joydan ketgan ko'ryapsizmi usmon yomon usmonni kim xalifa qilgan oltita odam oltita odam ham yomon olti odamni kim qoldirgan o'zi umar qoldirgan umar ham yomon umar umarni kim qoldirgan umarni abu abubakir qoldirgan bakr ham yomon unga ham tupurish kerak ha endi davomi ketaveradi qarang ko'ryapsizmi zanjirni abu bakrni kim qoldirgan abu bakrni rasululloh qoldirganlar ha endi ana shu joyda ko'pchiligi o'ylanib qolganda bular nima qilishni bilmay keyin nima degan bakr o'zi rasululloh qoldirmaganlar o'zi alini qoldirmoqchi edi bakr epchillik qilib o'g'irlab ketgan uniga bu narsadan qo'rqmaganlari rasulullohni ham keyin xato qilganga chiqarib o'zi shu payg'ambarimiz ham o'zi payg'ambar bo'lmasligi kerakda o'zi jabroil adashib qo'ygan o'zi aliga olib kelish kerak edi o'zi deyishgan endi qarang zanjirni davom ettiravering jabroil adashsa jabroilni kim ishonib farishta qilib jo'natgan qur'onda nima degan olloh jabroil haqida rasulin amin degan amin ishonchlik endi zanjir bu tepadan tipe tepaga qarab ketyaptimi allohga ham qarab ketyapti mana ko'ryapsizmi shayton qanaqa qilib bog'laydi shiyalar ana shu uchun kofir bo'ladi ko'ryapsizmi qayerdan chiqyapti buni yanada tagidan olib kelsangiz hokimlarga borib taqaladi ha? masalan usmon qo'ygan hokimlar kofir hokimlarni kim qo'ygan usmon usmon kofir usmonni tayinlaganlar umar kofir abbakr kofirku ana shu zanjir bugun mana bu kallasi yo'q uzr yo'qchilarga biz tushuntir olmay halak bo'layotgan narsamiz ana shu zanjirni topib olgan hozir ular sen kofirsan seni kofir demagan kofir uni kofir demagan kofir uni amakisi ham tog'asi ham kofir bobosi ham kofir ustozi ham kofir shogirdi ham kofir hammasi zanjir qilib bog'lab ketaveradi bu gazandalar ana shu bidatni chiqardi qayg'urdan bu doim aytamiz shuning uchun biz murjiylar bilan havorijlar shaytonni ikki shoxasi hammasi bitta shaytonni miyasidan chiqib kelgan toifa bular shaytonni miyasidan urchigan toifa bular shiyalar shiyalar mana qarang xuddi shu uslubda shiya bo'lib ketdi bu bugungi kundagi mana manaur yo'qchilar ular ham xuddi mana shunaqa u kofir uni kofir demagan han dadang ham kofir bobong ham kofir sen kofir demasang nabirang ham kofir ana ha, shunaqa qilib zanjir bo'lib bog'lab ketaveradi mana shuni aytyaptilar hozir usmon roziyallohu anhu men agar kofir bo'lsam deyaptilar men maslahatsiz o'zimcha ol oldimmi halifalikni yo'q u kishini xalifa qilishdi unda ular ham kofir bo'laimi kofirni xalifa qilib ketgan endi bitta shubha bor bu yerda ha u vaqtda kofir bo'lmagan bu shubhaga avval javob berdik u vaqtda kofir bo'lmagan keyin kofir bo'lgan bo'lsa Alloh bilmaydimi shuni Alloh jannatiylik bashoratini berib qo'ydi shu kishiga küş va rasululloh sollallohu alayhi vasallam tabuk jangida aytganlar "Ma Usman, ma dorra Usman, amila yawm." bugundan keyin usmonga qilgan ishining zarari yo'q deganlar shuni bilmasmidilar rasululloh bir kun kelib usmon kofir bo'lib ketishligini hop rasululloh bilmasalar ham olloh bilardiku rasululloh qaydan gapirir o'zlaricha bugundan keyin usmonga qilgan ishi zarari yo'q demi o'zlaricha rasululloh ollohdan shuni eshitmagan bo'lsalar o'zlaricha unaqa dimadilar ollohdan shuni eshitganlarki shuning uchun aytganlar endi mana yani. na bu narsalar sha zanjir qilib oxiri tana ollohga borib taqaladi yani xullas aytyaptilar sizlar nima bu maslahatsiz ololindi halifalik deb o'ylaysizlarmi mukobara yo'li bilan ya'ni men zurgvonlik qilib ki, egallab oldimmi sizlarga kibr qilib ustinglarga chiqib deyaptilar olloh ummatni osiy bo'lgan deb shunaqa qilib osiy bo'lgan paytda o'ziga topshirib qo'ydimi olloh ummatni deyaptilar ya'ni yuqorida aytganimizdek ummat shunchalik posiq bo'lib ketdi deb o'ylaysizlarmiki olloh bir kofirni ularni ustiga bosh qilib qo'ydi hozir aytsak bo'ladi shu gapni ummat shu darajada buzilibdiki olloh shu uchun musulmonlarga bitta bir adolatli podshoh bermayaptima haqli ekan shu musulmonlar shunga ha lekin u vaqtda unchalik emas edida shuni usmon um ummat shunchalik osiy bo'lib ketdimiki ollohga shunday arzimas bo'lsada olloh ularni boshiga bitta kofir olib kelib qo'ygan bo'lsa deyaptilar bu gap bo'yicha endi ha shunday bo'lib ketdi desa o'zlarini nazarda tutayotgan bo'ladi ular u ummat o'shalar usmon anhu ummat va amirlikda maslahatsiz bo'lib ketdi deb o'ylaysizlarmi yoki olloh mening ishimni oqibatini bilmagan deb o'ylaysizlarmi mana yuqorida aytganimizdek ho'p abu bakr bilmabdi umar bilmabdi lekin olloh bilmaydimi meni ishimni oqibatini olloh xabar qilib qo'ydiku meni jannatiy deb deganlar men olloh nomi bilan sizlardan so'rayman sizlarni ichinglarda bir biladiganlar bormi men qanchalik o'tmishim yaxshiligi va o'tmishda sobit qadamligimni va olloh meni haqqimni mendan keyin kelganlardan ustun qo'yganligini va mendan keyin kelganlar meni haqqimni fazlimni bilish kerakligini olloh xabar qilganligini biladiganinglar bormi ichinglarda deganlar bu ko'rinishdan maqtanishga o'xshab ko'rinyapti lekin maqtanish maqsadlari bo'lmagan u kishini inson o'zini mana shunaqa paytda o'zidan tuhmatni artish uchun gapirishi joiz maqtanchoqlik deyilmaydi aytmoqchilarki va qodam degani usmon roziyallohu anhu sobiqiynlardan birinchi bo'lib abubakr iymon keltirganlar abu bakr borib usmonni da'vat qilganlar usmon iymon keltirganlar qancha yaxshiliklar o'tdi o'tmishda u kishini madinaga kelganda quduqlarni sotib olib berganliklari tabu g'azotda bir o'zlari butun armiyani aksar qismini jihozlab ybolrganliklari qancha fazilatlar shu an shudeyilnadi va sobiqunlar ularni fazlini keyin kelganlar e'tirof etishi kerakligi haqida oyat hadislar keldi masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar la ashabi meni ashoblarimni so'kmanglar deb buni rasululloh keyin sahoba bo'lgan odamlarga aytganlar mana ibn malidga o'xshagan keyinchalik sahoba bo'lganlarga ashoblarim deb qadimgi sahobalarimni so'kmanglar deganlar sizlar bir uhud tog'dek infoq ehson qilsanglar ham ularni bir hovuchiga yetmaydi deganlar olloh qur'onda aytdi ma sabia ular hech qachon keyin kelganlar ularga barobar bo'lmaydi dedi

qancha meni o'tmishimda yaxshiliklarim bor sobit qadamligim bor mendan keyin kelganlarni hammasiga olloh meni shunda haqli qilgan endi fazlimni olloh aytganku deganlardeyaptilar shuning uchun shoshmanglar meni o'ldirmanglar deganlar bu o'limdan qo'rqqanlaridan emas sabab chunki o'zinglar gunohkor bo'lasizlar deyaptilar men <mimans> u o'limdan qo'rqmayman deganlar balki haligi oyatni o'qiganlar deyilgan bir rivoyatdasen menga qo'lingni cho'zsang ham o'ldiraman deb men senga qo'limni cho'zmayman odam alayhissalomni ikkita o'g'li haligi qobil bilan xobil haqidagi qissani shu aytganlar sizlar meni o'ldiraman desanglar ham deganlar men sizlarni o'ldiraman demayman deganlar men robbil alamindan qo'rqaman men, men. men istaymanki meni ham o'zinglarni ham gunohinglarni olinglarda jahannamga ravona bo'linglar deganlar agar meni o'ldirmoqchi bo'lsanglar lekin men sizlarni o'ldirmayman deganlar de birinchi bo'lib musulmonlarni qonini to'kishni boshlagan xalifa bo'lishni men istamayman deganlar odamlar keyin kelib ha usmon o'ldirgan deb mana ayni muddao bo'lib berardida mana hajjojga o'xshaganlarga usmon o'ldirgan biz o'ldiramiz deb kim xalifaga qarshi chiqsa kim davlatga qarshi chiqsa uni o'ldirib yuboraverishni sunnat qilib ketishni istamayman men deganlar o'zim o'laman o'lsam vardı, mesela, lekin sizlarni o'ldirmayman deganlar aslida haqlari bor edi masalan bog'iy deb o'ldirsalar yuz foiz haqlari bor edi lekin ana shu ish sunnat bo'lib qolardi yaxshi emas endi bu xalifaga qarshi chiqishni o'ldiribni odamlarga sunnat qilib berilsa ertaga bitta diktator kelib oladida xalqni o'ldirib yuboraveradi hadisi desa qarshi chiqyapti usmon o'ldirgan men ham o'ldiryapman deydi mana shuni istamaganlar islomda chunki uchta kishidan birini boshqasini o'ldirish mumkin emas deganlar birinchisi bir odam zino qilsa o'ldiriladi men zino qilganim yo'q deganlar u kishi johiliyatna ham islomda ham zino qilmagan ya'ni uylanib turib zino qilsa bir odam o'ldiriladi deganlar Xo'p, birinchisiga tushmayi usmon ikkinchisi iymondan keyin kofir bo'lsa bir odam o'ldiriladi deganlar men kofir bo'lganim ham yo'q deganlar keyin xo'p, kofir bo'lgan taqdirda ham bir odam men tavba qildim o'sha kufrimdan desa uni bo'yniga qo'yib berilsa o'ldirilmaydi uni qani Usmon usmonuni bo'yniga qo'yib berishsinchi kofir bo'lsa u kishi o'shandan tavba qilardilar nima uchun o'ldirishadi hop xullas ikkinchisi mana iymondan keyin kofir bo'lgan odamni ham o'ldiriladi men bunga ham tushmayman deganlar uchinchisi bir jonni nohaqdan o'ldirgan odamni qasos e'tiboridan o'ldiriladi qotilni ya'ni bunga ham tushmaydilar. kimni o'ldiribdilar usmon ha o'ldirmoqchi mana misrliklarni o'ldirib yubormoqchi degan gap bilan hozir bu fitna boshlandi ha qmoqchi degan gap bilan qoiveradimi hamma narsa qani bo'lgan bir voqelikni ko'rsatish kerak-ku. kimni o'ldirdilar usmn Aytibdilar-ki, agar sizlar meni o'ldirsanglar o'zingizlarning bo'yninglarga o'zingizlar qilich qo'yasizlar deganlar ya'ni o'zingizlar boshinglarga fitnani olib kelasizlar Alloh sizlardan keyin hech qachon ixtilofni ko'tarmaydi deganlar rostdan shunday bo'ldi yana huzayf roziyallohu anhudan va boshqa sahobalardan kelgan rivoyatda aytilgan fitnani avvali usmon roziyallohu anhuni qatli bo'lsa undan oxiri dajjol deyilgan hung uchun ham bugungi kunda mana shovvozlarga ko'p aytamiz ey fitna bosib ketdi hamma yoqda jonga tegdi bular deb o'zicha zarda qilishgan odamlarga dajjol kelib dajjolni iso alayhissalom o'ldirmaganlaricha fitna tugamaydi siz fitnai fitnasiz dinni orzu qilmang din ana shunaqa fitna bilan bo'ladi ha bu endi biz uni qilavering demoqchi emasmiz lekin endi u fitna bo'lyapti deb o'zicha qo'l siltamang da'vatgami jihodgami ya'ni usmon rozlohu an mana shuni ogohlantirdilar agar meni hozir o'ldirsanglar o'zinglarni boshinglarga qilich solasizlar olloh sizlardan keyin hech qachon ixtilofni ko'tarmaydi deganlar shunday bo'ldi ham rostdan am ali roziyalloh anhu bilano'rtasidagi jang to'palon asli mana shu sabab boshlandi usmonni qotillari qani nimaga o'ldirmayapsiz deb ana shundan to'polon boshlangan qo'zg'olonchilar aytganki endi javob qilishyapti usmon ga qarang subhanalloh shayton ilhom qilaverar ekanda hamma gapga raddiyani shayton ilhom qilib turar ekan, vahid qilib turar ekan mo'min odamga farishta hamma narsani ilhom qilib turganidek fosiq ana shunaqa munofiqlarga shayton gap topib berib turadi nima deyapti endi endiu gaplarga ular aytishyaptiki siz aytgan odamlarni maslahat bilan qilganingiz umardan keyin so'ngra sizni voliy qilishganligi to'g'ri deyishyapti ya'ni odamlar bilan maslahat bilan xalifa bo'ldingiz yani umardan keyin sizni voliy qilishdi olloh nimani taqdir qilgan bo'lsa hammasi yaxshi to'g'ri deyishyapti lekin olloh sizni bir bizga balo qilib bergan bandalarni siz bilan sinyapti javobni qarang ya'ni nima emish soda qila aytganda imtihon emish bandalarga hozir sinov emish bandalarga haligida odamlar borku hozirgi kunda aytamizu boshiga bitta ollohni balosi kelsa o'zini boshiga ha ollohni sinovi keldi birovni boshiga bitta balo kelsa xudo urib qo'ydi munofiq odam ana shunaqa fikrlaydi shuni bilib oling agar siz ham o'ziniz mana shunaqa fikrlab yurgan bo'lsangiz o'zingizni to'g'irlang boshiga bitta balo kelganda gunohim uchun gunohimga jazo bo'lib keldi deyishni o'rniga ayni endi ollohni sinovida endi ollohni sinovi deb o'zicha birdaniga odam haligi olloh aytganki qur'onda o'zi iymonlilarni sinayman deganku rasululloh hadislarda de aytganlarku o'zi iymoninglarga yarasha sinov keladi deganlarku deb birdaniga o'zidan iymonlik yasab olib gunohi sabab kelgan baloni imtihonga yuborish munofiqlik alomati hozir qarang jamiyatga mubolag'a bo'lmasa to'qson foiz odam ana shunaqa fikrlaydi to'qsondan ko'p ham desangiz ham bo'ladi gunohi sabab olloh bergan o'zini o'nglashligi sabab olloh bergan jazoni ha o'zi iymonga qarab imtihon keladi deb talqin qilayotadi bor u hadis rostdan ham yubtalar mar u ala deganlar kishi dini iqidoricha imtihon qilinadi u din bo'lsada sizda o'zi bu gap tozi usmon roziyallohu anhu aytsalar bo'lardi bir kishiga endi bir imtihon endi bu usmon aoziah ana ammo qalan qasang'ilariga maqsadi dunyo yebdi ichibdi deb xalifaga de qo'zg'olon qilyapti birontasiga hali jannatiylik bashoati berilgani ham yo'q usmon usmonaga berilganga o'xshab ha endi ularga imtihon ekanda usmon ou xalifa bo'lib qolish usmon roziyallohu ozianuga boshiga kelayotgan narsalar bo'lsa allohni jazosi emish ollohni balosi emish ha endi munofiqlik ana shu narsa hozir odamlarga dinni o'rgatyapman deb yurgan odamlarni aksariana shunaqa fikrni topasiz ha endi imtihon kattasi keldi endi da'vat qilganga yarasha imtihon keladida endi ana shunaqa tomonga o'tib olishadi <günlük> gunoh sabab balo kelyapti deb o'ylamaydi u odam o'zini biladiku qancha darajada iymoni bor qancha darajada amali bor musibatlar katta katta bo'lib kelayotgan bo'lsa o'ylasangizki ha endi shu katta amalimga yarasha endi imtihonim kelyaptida deysiz amalni de tayini yo'q bo'lsa iymoninizni tayini yo'q bo'lsa boshingizdan balo armayotgan bo'lsa bu sizga haligi hadisda aytganday diningiz miqdoricha sinov kelyapti degani emas posiqligi sabab ollohni balosi kelyapti degani o'zinizni o'nylashligingiz uchun birdan o'zidan odam solih odam iymonli odam shuncha imtihon kelayotgan odam qilib bo'lmaydi o'zini nodonlar ana shunaqa deyaptim ollohni imtihoni emish ularga bu usmon aa hali bo'lib qolgani chunki odamlarga aytdilarku sizlar ollohdan shunaqa yomon gumon qilasizlarmi olloh sizlarga adolatsizlik qilgan deb yo'q to'g'rimi ha demak men sizlarga yarog'lik xalifaman kim bo'lsanglar ham men shunaqa xalifaman sizlarga deganlar ular aytyaptiki ollohni sinovi bo'ldingiz siz bizga deyapti ollohni balosi yani mana shu gaplardan bilasizki qarang mana bular o'zini mu'min deydi bular hali abdulloh bo'yiga o'xshagan qip qizil ichida kufrni pinhon tutib yurgan munofiqlar emas bular o'zini mu'min deb o'ylaydi hozirgi odamlardek mana shunaqangi biz aytayotgan odamlarga o'xshagan odamlar o'zini allohni sinovi keldi deb mo'min qilib birdaniga bo'lmasam bunaqa gaplarni qayerdan oladi bular ollohni sinovi keldi degan narsani usmon ollohni sinovi emish odamlarga masalan endi olloh bir sinaydiku gohida bir payg'ambarlarni ham sinagan mana zakaryo alayhissalom qatl bo'lganlar zolim podshohlar tomonidan ashobil kaf mana zolim podshohlar tomonidan quvg'inga uchradi to'g'rimi ularga haqiqatdan ollohni sinovi bu imtihoni ya'ni ana shunga o'xshatyapti o'zini bular bizar mana shunaqangi fazilatli odamlarimiz siz ollohni bir balosi o'ldiz bizga ollohni bir sinovi bo'ldiniz deyapti ya'ni hech uni gunohiga kelgan ollohni bir jazosi yani. emas ekan olloh bandalarni bu imtihon bilan sinayapti degan yani. ammo siz zikr qilgan narsangiz qadimiyligigiz rasulullohni sahobalaridan sobiqlardan ekanligingiz sallallohu alayhi vasallamni shunday ediz deyapti yani. mana yani, qarang bunda ham dalilki ular rasulullohga e'tiroz bildirgani yo'q abubakrga ham umarga ham e'tiroz bildirgani yo'q bu avomlarida e'tiroz bildirmayotganlari lekin mana bu yoqda o'tirgan fitnani boshlayotgan abdullohni sabaga o'xshaganlar ular tepaga ham chiqa boshlagan o'zi shiyalikka asos solib yani endi bular aytishyaptiki to'g'ri deyapti siz rasululloh sallallohu alayhi vasallamni zamonida kunta shunaqangi digizt rasulullohni zamonida voliylikka ahli edingiz ولكن احدثت ما علمت keyinchalik o'ziz bilgan ishlarni paydo qildingiz deyaptilar nima ekan u o'ziz bilgan ishlarni paydo qilgan yuqorida aytgandek davlatni pulini qarindoshlaringizga berdingiz umardek haligi qotgan nonni yoqqa botirib yashamayapsiz umardek ikkita kiyim kiyib yashamayapsiz yeyapsiz ichyapsiz degan gaplar bular nima edi endi ayting agar gunoh desak ham bulardi asli usmonni ham tavili bor aytiku rasululoh salllohu alayhi vasl qarindoshlariga berganlar men ham beryapman deganlar ho'p endi mayli shuni xato bo'lgan taqdirimizda ham nima bo'ladi shu holda gunoh shunchaki to'g'rimi kofirlikka asos bo'ladimi usmon rozyanu hech qachon asos bo'lmaydi bu narsalar bizni shariatda asoslar bor xalifa modomiki allohni kitobi bilan boshqarar ekan va namoz o'qir ekan yedimi ichdimi u uchun xalifaga inqilob qilinmaydi hadisd rasululloh salllohu alayhi vassallam aytib qo'yibdilar eshit halifani gapini amirni gapini itoat qil orqangdan tepib pulingni tortib olsa ham deganlar ya'ni badaningga ham molingga ham zarar bersa ham musulmonmi xalifa qur'on bilan boshqaryaptimi namoz o'qiyaptimi itoat qilasan deganlar ana shu asosni mana bu nodorlar tushunmasdi o'zi bilgan ishlari paydo qildingiz deyapti nima ekan paydo qilgan ishlari birma bir hammasini aytib chiqdik mana quronni jamladiz rasululloh jamlamagan nimaga jamlamaganlar olloh qur'onda aytib qo'yibdi o'zi qur'onni kitob deb nima qildi shu qur'onda kitob deyilgan narsani kitob shakliga keltirdilar makkada namozni jamlamadiz qasr o'qimadiniz uni sababi boredi meni xotinim bor makkada ham deganlar bitta xotinlari makkada bo'lgan men muqimman makkada deganlar qarindoshlaringizni voliy qildiz ho'p qarindoshlarni voliy qilgan bo'lsalar rasululloh salalloh alayhi asallam am qarindoshlarini voliy qulub bilan qulub tarzida ularga pullar berganlar o'diku bu narsalarni va hokazo ana shunga o'xshagan bir qancha ishlar hammasiga javob berib chiqqanlar us siz paydo qildiniz eyapti keyinchalik paydo qilganliklari birontasi kufr darajasiga bormagan hop mayli shu darajaga borgan ham deng olloh bilmaganmi shuni yana o'sha gap qaytib keladi olloh bilganku qay darajaga borishini usmon roziyalloh shunga qaramay jannatiylik bashoratini berib qo'yganmi demak tana qilgan odamni tanasi o'rinsiz ana shu tushuncha qayedan kelib chiqdi mana qarang usmon roziyallohu anhug shunaqa qilib betga choparlik qilish o'tmishda o'tgan fazilat egalarini fazilatini inobatga ki, olmaslikdan kelib chiqyapti mana shu narsa hozir ham shu takrorlanyapti ana shunaqa odamlar chiqyapti shuning uchun ham jiddiy mana shu fitnalarni odamlarga tushuntirish kerak hozir mana haligi jo'ja chiqyapti kecha tuxumdan chiqqan odamlar kelib shu yigirma yildan beri o'ttiz yildan beri mana shu dinga xizmat qilib yurgan odamlarni haqiqiy odamlarni aytyapman boshqalarni emas nohaqqa chiqarib ularni adashganga chiqarib zolimga chiqarib posiqqa chiqarib kofirga chiqaryapti qanchasi kerak bo'lsa qancha yildan beri umri <muchosimus> jihodda o'tgan ulamolarni mujohidlarni o'rtadan olib kofirga solib hammasini ana bular ana shular nabiralari mana bularni buni oldini olish kerak o'tmishda o'tganlarni o'tmishini inobatga olmaslikdan mana shunaqa fitnalar kelib chiqadi qarang fitna bo'lmasin deb sizni ustizga haqni qoyim qilishni biz tark qilmaymiz ana yani, shunday ham hozir odamlarga tushuntira olmay halyapmiz usmon rozyllhahu hozir fitna chiqadi meni o'ldirsanglar yani, ixtilof tugamay ketadi ichinglarda keyin o'zinglarni boshinglarga o'zinglar balo olib kelasizlar dedilarku ular de bunga javob qilib nima deyapti biz e, fitna bo'lmasin deb haqni aytmaslikdan to'xtamaymiz haqni aytmay o'tirmaymiz deyishmoqchi haqni aytishlikdan to'xtamaymiz to'g'ri qilib aytsak hozir ham xuddi shunaqa odamlar bor mana bu gapni gapirma fitna chiqadi desangiz haqni gapirishdan fitna chiqadimi haqni gapirmaslikdan fitna chiqadi degan davolarda haligi parvoz gaplarni ko'tarib keladi haqni gapirmaslikdan o'zi fitna chiqadi to'g'ri rostdan ham lekin endi hamma haq ham gapirilavermaydi rasululloh sallollohu alayhi vassallamni o'zlari buni aytganlar odamlarga ha, haligi de hamma narsani ham masalan la ilaha illalloh desa kim jannatga kiradi deganlar moozga lekin momozga odamlarga aytma buni deganlar haqmi bu gap la illahai illloh desa jannatga kirish haq lekin aytma shuni odamlarga deganlar ye haqni aytmaysan ha haqni aytma degan nimaga suyanib oladia shunga yopishib oladi deganlar hamma haq ham aytilavermaydi u birovdan qo'rqqandan emas odamlar o'rtasida bu iztirob chiqaradi to'polon chiqaradi odamlar o'rtasida yoki mana shunaqangi odamlar qalbi toza bo'lib ketishligiga sabab bo'ladi yoki kimlardir masalan havorij bo'lib ketishligiga sabab bo'ladi ba'zi odamlar sizdan hozir istaydi hamma narsani yig'ishtirib qo'yishingiz kerak ekanda faqat takfir haqida tog'utlar haqida dars chiqarishiniz kerak ekan ba'zi odamlar bor shunga mutaxassis ham bo'lib olgan o'zi va ba'zi mana shularni mulitlari bor shu narsalarga mana adminlar mana ba'zilari ana shu kasallikka mubtalo bo'lgan dars chiqaradi faqat ish fikri ana shu kofir tog'ut zolim haqni aytish kerak deydi hamma haq ham bunaqa qilib faqat shu narsaga mutaxassis bo'lib aytilavermaydi odamlarni ichida bu havorijlikni talqin qiloadi bu narsa faqat takfirdan dars o'taversangiz faqat u haligi tog'utlar deyaversangiz odamlarni xavorijh qilibyuboradi bu o'z navbatida aksi ham faqat murjiylarga qalbim tozalarga haanangi layla lloh desag jani kirib ketasan degan das o'taversangiz hamman murjiy qilibvuboradi hamma haq ham aytilavermaydi hamma ish haq ish ham qilinavermaydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam kabani buzmadilar odamlar tushunmaydi deb haqida aslida kabani buzib boshqatdandan qurish bular mana shu narsani tushunmasdi mana johillar ko'ryapsizmi mana qarang xuddi shunaqa odamlar bor hozir ham hammaga taniqilib yuradi o'zicha haqman men boshqa mana bu gaplarna ham necha marta aytyapmiz biz odamlar hozir o'zi ollohni tanimayotgan vaqtda nima kerak matrudiy edi ashariy yedi salafiy edi degan fitna nima kerak shu hakiylar t deydi aytish kerak uni deydi haq bu deydi undan boshqa avlaroq haq yo'qmi hozir xuddiki boshqa haq qolmagan odamlar ollohni tanimaydi u siz ashta cool deganingiz u ollohni qo'li degan narsalar u narsalarni umuman tushunmaydi odamlar aylantirib o'rgintirib keyin mana shuni ustida mutaxassislik qilaverish nima keragi bor u arsani shunday desangiz mana ularni gapini gapirib chiqadi ba'zilar chiqib haqni fitnadan qo'rqib tak qilinmaydi balki haqni aytmaslik fitnani chiqaradi degan gaplarni ko'tarib olishadi odam bir taraflama o'qisa shunaqa bo'lar ekan shuni tushunib oling o'qiydi odam ko'p narsani o'qiydi odam bir taraflama o'qisa shunaqa bo'ladi bitta sohada mutaxassis bo'lib o'qisa odam hamma narsani o'qishi kerak hamma sohani o'qishi kerak bir xil o'qish kerak ana shunda odamda miya ochiladi bir hamma narsada to'g'ri fikr qiladigan bo'ladi odam yana deyaptı, bir yil kutmaymiz biz deyapti bular fitna bo'lmasin deb bir yil kutmaymiz biz deyapti haqni qoyim qilishlikni tark qilmaymiz nimaga bir yil chunki bular hozir o'zi haj mavsumida keldiyu endi shu bilan qaytib ketishsa hozir bu masalani hal qilmay keyingi yil hajgacha kutish kerakda yana odamlar to'dalanishligini shuning uchun aytyapti bir yil kutib o'tirmaymiz biz endi buni deyapti endi bu yerda ham bitta katta fitna bor biz hozir mana havorijlar boshqalar haqida buni qilgan ishlarini mana shularga tushirib gapiryapmiz xuddi shu ishni olib endi o'sha hozirgi kunda saroyla murjiylar ham gapiradi mana usmonni o'ldirganlar ham mana shu haqda aytyapman degan alini o'ldirganlar ham haqda aytyapman degan deb xuddi shu gaplarni ular ham ko'tarib chiqadi lekin endi bu degani u hozirgi zamondagi mana bu podshohlarni usmon roziyallohu anhuga qiyoslash va hozirgi zamondagi tog'utlarga qarshi gapirayotganlarni usmon roziyallohu anhularga qarshi gapirayotganlarga qiyoslash insofdanmi o'zi insof bilan ayting yani kim kimga qarshi ki gapiryapti shuni qarang usmon roziyallohu anhuga qarshi gapirgan odamga rostdan ham aytyapmiz hozirgi kunda qani bir hanafiymi motrudiymi ashariymi kim bo'lsa ham bir musulmon podshoh bo'lsa odamlarni kerak bo'lsa ana shunaqangi hanafiylikka majburlasa ham motrudiylikka majburlasa ham lekin odamlarni qur'on bilan boshqaraman desa namoz o'qisa ho'p keyin yesa ham ichsa ham qizini podshoh qilib qo'yadimi malika qilib kuyovini podshoh qilib qo'yadimi malika qilib uni bizga farqi yo'q keyin o'ziga orqa varatdan nasihat qilib yetkazilinadi olsa oldi olmasa olmadi bizga qizig'i yo'q hech qachon chiqib keyin yebsan chepsan qilib gapirilmaydi hech qachon bizga qo'yib bersa musulmoncha boshqarsa hech qachon ana shunga qarshi gapirayotganlarni keyin biz ham aytamiz mana shu usmonga qarshi gapirganlardaeyn sizlar ham mana shunaqa qilyapsizlar deb keyin aytamiz biz ham shu narsani u usmonga teng kelmasa ham baribir lekin avval mus islomga musulmonlarni foydasiga usmon odek davlatni boshqarib qo'yish kerakdi keyin unga qarshi gapirgan odamlarni manabunga tushirish kerak usmon qarshi gapirganlarga unge... xullas bu fitna mana bu gap hamma o'ziga dalil qiladi buni bitta bitta javob berib chiqishyapti shayton ilhom qiladiku mana uchta toifadan boshqasini o'ldirish mumkin emas deganlingiz qarang o'zi o'ldirish mumkinligiga ham dalil topishyapti o'zi mana uchta toifadan boshqasini o'ldirish mumkin emas deganingiz unday emas deyishyapti biz ollohning dinida uchtadan boshqalarni ham o'ldirilishini topganmiz topyapmiz bor demoqchi ko'ryapsizmi bular rostdan o'qigan o'zlaricha bu narsani bilgan dinni bilgan odamlar bular raddiya qilyapti gaplarga har bir gaplarga radiya qilib chiqishyap masalan birinchisi yer yuzida buzg'unchilik qilib yurgan odamni o'ldirishlik qur'onda bor deyishyapti rostdan qur'onda bor haligi oyatda kelgan

ya'ni bezorilik jazosi deyiladi qaroqchilik jazosi usmon rz anui qaroqchiga chiqarishyapti nima qilibdi kishi qaroqchilik qilib desangiz mana odamlarni molini olib qarindoshlariga beryapti yani, ekan shunaqa gaplar vaqotliman bag'o masalan bog'iyni o'ldirish qiziq qarang aslida o'zing tutsan bog'iy sen xalifamisanki usmon anhu senga qarsh ciqqan bo'lsada endi bog'iy deb u kishini o'ldirmoqchi bo'lsag a bu dalilni olib usmon zanhu seni o'ldirsa haqqi borku aksincha yo'q lekin yani ana shu kallar ishlamaydi ana shuni aytiladida har qanday bidat ahlini keltirgan dalili o'ziga qarshi chiqadi hozir o'zlariku bog'iy axir shu oyatni olsalar usmon usmonularni o'zini o'ldirsalar haqqi bo'lardi lekin unday qilmadilar bularga endi insof qildilar u fitna chiqmasin qo'limni qonga bilamay dedilar lekin ki bu nodonlar tushunmasi bu narsani usmon bog'iymi kimga bo'ik qilganukh xalifa bo'lsa boshqa xalifa bo'lsa ekan unga bog'ik qilgan deyilsa so'ngra bog'iylik qilib urushsa deyapti mana uni ham o'ldiriladi ha kimga qilib va yana kishi agar bir odam uning haqqini egallamoqchi bo'lsa uni haqqini man qilsa urushsa o'ldirish mumkinku degan ya'ni masalan haligi hadisda kelganku ki, sizni uyingizga bir odam bosib keldi o'g'ri nima qilay deganlar sahobiy rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki berma deganlar urushsachi degan urush deganlar o'ldirib qo'ysamchi deganda alloh daf qilsin deganlar yo'qolsin o'ldirib qo'ysang ham halol deganlar yani ana bu hozir qarang o'ldirib qo'ysa o'sha yerda kimni o'ldirgan bo'ladi zinokordimi yo'q qotildimi yo'q murtatdimi yo'q demak bor ekanmi rostdan uchtadan boshqasi ham uchtadan boshqasi ham bor ekan demak mana ana yani shu yerda hozir endi o'zlaricha usmon rozialloh anhuni mot qilib qo'yganday bo'lyapti bular mana borku deyapti bog'iyni o'ldirish uyingga bosib kirgan odamni o'ldirish molingni olaman degan odamni o'ldirish borku deyishyapti shuning uchun ko'ryapsizmi munozarada yutib chiqqan odam haq bo'lavermaydi har doim ham shuni yaxshi tushunib olish kerak munozarada yutib chiqish haqlik alomati bo'lavermaydi odam endi ha endi ovozi o'chsin shuni deb indamay ham qo'yaveradi gohida javob berolmagandan unaqa narsadan emas hozir ular usmon oa ahu uchta odamnigina o'ldirishi mumkin men uchlasiga ham tushumaymanku desalar dalil topib berishyapti to'rtinchi beshinchilar ham borligiga dindan qur'ondan dalil topib berishyapti an sunnatdan o'ldirilishi mumkinligiga to'rtinchi beshinchi toifalarda ham dalil topib berishyapti siz bog'iylik ham qildiz deydi odamlarni pulini ham bermadingiz va odamlarni haqqini man qildingiz odamlarga kibr qildingiz va o'z nafsingizdan zulm qilgan kishilaringizga o'ch olib bermadingiz ha masalan rasululloh hattoki bir odamni qattiqroq turtib uborsalar qo'yib berardilarku o'chingni ol deb siz ana shunaqa zulm qilgan kishilarizdan o'z nafsizdan o'ch olishligiga imkon bermayapsiz degan va ha. amirlikka yopishib olgansiz bizni ustimizga degan ana shu uchun sizni o'ldiramiz de deyishmoqchi agar siz bizni ustimizga kattalik qilmayotganligingizni davo qilsangiz qani tushing degan davongiz rostligini ko'raylik dunyoni istamasangiz o'zingizcha taqvodor bo'lsangiz deyshmoqchi-da. qani tushuing deb, qarang endi nima deb tushuntirib bo'ladi bu odamlarga ana shuning uchun ham aytyapmiz mana hamma narsaga tushuntirib bo'lmaydi ba'zi narsalarga sabr qilish kerak iloji yo'q ana shunda hozir qarasangiz o'zicha shovvozlar hammasi ha aahaot qildik usmonni mana jim bo'ldi qani agar rostgo'y bo'lsangiz dunyoni istamasangiz podshohlikni istamasangiz tushingchi deyapti nima deb javob berish kerak rostdan o'ylang shu payt javob bor usmon usmonhu dunyoni podshohlikni istamaydilar nimani istab tushnmayaptilar aytdikku birinchidan rasulullohni buyrug'i ikkinchidan bu boshliqlikka kim o'tirishi noma'lum uchinchidan odamlarga bir yomon sunnat bo'lib qoladi ozgina xalifa yoqmasa to'ntarib tashlayverish yani shu narsani xohlamayaptilar lekin endi bu gaplarni gapirganlar bilan hozirgi zamonda qo'pol qilib aytganda o'ziga haligi bir e, fortishka izlayapti deydiyu o'ziga bir qochishga yo'l izlayotgan bo'lib qoladi shu uchun bu narsalarda umuman javob berib o'tirmaganlar odamlar birdaniga sizni og'zizga urib mana shunaqa paytda ha deb bo'ldi de endi buyog'i bahona foydasi yani yo'q endi oppoq qilmang deb baribir ishonishmaydi shuning uchun usmona hech narsa demaganlar agar siz o'zingizni olib tashlasangiz amirlikdan sizni oldizga urushaman deb kelib o'tirgan mana shu odamlar shundoq ketuoadi urushmaydi siz bilan degan hech kimni qoni to'kilmaydi ya'ni aytishmoqchiki siz qon to'kilishdan qo'rqaman deyapsizku e, o'zicha shunday xalifalikdan tushing bir tomchi qon to'kilmaydi deyapti hech kimga sochini tolasini ham to'kmaymiz biz deyapti rostdan mana bu katta shubha tug'diradi tushunmagan odamlarga usmon rostdan ham xalifalikni istar ekan bo'lmasam nimaga bunchalik tish tirnog'i bilan yopishib olib o'tirib oladi degan shubhani tug'diradi bu lekin o'rinsiz shubha bo'ladi baribir mana aytyapti siz shunday sizga urush qilayotganlarga rozi bo'lib xalifalikdan tushing imoratdan o'zingizni agar xalifalikdan olsangiz hammasi ketivuboradi bir tomchi qon to'kilmaydi siz degandek bo'ladi mana musulmonlarni qon to'kilmasin madinani hurmati poymol bo'lmasin deyapsiz mana hurmat poymol bo'lmasin tushing deyishgan usmon hech qanday javob qilmaganlar nima deb bo'ladi chunki bunga bularga o'tirib tushuntiraman deyishngizga qo'yib bermaydi ha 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 qilib birdaniga ha o'ziga bahona oqtiryapti deb gapingizni eshitishmaydi baribir hech narsa demaganlar shuning uchun ham ba'zi o'rinlarda ana shunaqa sukutdan boshqa javob yo'q mana yaqub alayhissalom qissalarini o'tdik o'g'illari kelib u kishini yusuf o'ldi deb kelishdi bo'ri yedi deb kelishdi endi nima deb bo'ladi endi bo'ri yedi mana ko'ylagi qonga buylanib yotdi deb kelishdi nima deyish kerak endi o'ldirsalar hozir o'g'illarini o'ldiradilarmi o'g'limni o'ldirding deb so'kish befoyda gapirish befoyda nima qilgan bo'lsa ham qilib keldi endi iloji yo'q nima deganlar shunda jamil degan iloji yo'q chiroyli sabr hech narsada bo'lmaydi osha onamizga qilingan tuhmat hodisasiga ham qarang mana oysha onamiz ham aynan shu gapni aytganlarda men sizlarga hozir chiqib bu ishni qilmadim desam baribir ishonmaysizlar chunki hamma odam shunaqa deydi qilmadim deydi hamma shunaqa deydida bir gunohdan ushlab olsa hech narsa qilganim yo'q deydi gunoh ustida ushlab olsangiz ham shunaqa deydi hech narsa qilganim yo'qdim deydi bu ishonmasdilar osha onamizga hech kim shunaqa agar o'zlarini oqlasalar ha qildim desam ishonasizlar lekin qilmagan bo'laman deganlar qildi desa rostdan ishonadi hamma lekin qilmaganlar u ishni işte, oysha nima qilish kerak shu uchun ham sukut boshqa hech narsa emas bir sinov endi mana shuni aytsangiz bo'ladi bir sinov endi bu deb asobr jamil deganlar osh ham chiroyli sabr qilamiz nima qilardik deganlar usmon ham xuddi mana shu ishni qildilar hech boshqa gapirayotgan gap gâb, foydasi yo'q endi va indamay kirib ketganlar hovlilarini lozim tutganlar ko'p madinaliklar u kishini hovlisiga kelib u kishini himoya qilib o'tirardi usmon rozil an ularga ketinglar deb buyurganlar d qo'yinglar hozir bular baribir meni o'ldiradi deganlarda sizlar himoya qilaman desanglar sizlarni ham o'ldiradi shuning uchun ketinglar hammanglar tarqalinglar deganlar endi mana shunday ko'p xayollar xayolinizga kelaveradi ey shunda usmon ranhu masalan E, muviyani chaqirsalar bo'lmasmidi muviya shunday yetib kelardi e, bu necha kunlar davom etgan bu qamal e, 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 bu yoqdan boshqa misrdan yoki boshqadan chaqirsalar bo'lardi moviya o bilan ketsalar bo'lardi shomga e, ko'p ishlar unday qilsa bo'lardi bunday qilsa bo'lardi degan gaplar ko'p o'zlari ham bilganlar buni qilsa bo'lishligini balki o'zi taklif ham shomga olib ketay sizni himoya qilaman degan lekin endi u kishi o'zlari shahodatni istaganlar qadarulloh e, allohni qadari bu o'sha faal nimani xohlagan bo'lsa olloh shu bo'ladi endi albatta usmon rozanhude odamlar bu xalifa bo'lishligi bunaqangi odamlarga o'zi ya'ni odamlar noloyiq bo'lib qolgan bo'lgan odamlar fitnaga loyiq bo'lib qolgandi yani ana shuning uchun ham olloh bu kishilarni o'zi shahid qilib o'zini huzuriga ko'targan hammaga tarqalishni buyurdilar ya'ni o'zlarini himoya qilib turgan odamlarga hammalar ketdilar illo ozchilik qolganlar ular ketmaymiz deb turib olgan mana ali roziyalahu anhu o'zlari ketsalar ham o'g'li hasanni qo'yib ketganlar o'g'lim shu yerda o'tirai sizni oldingizda qaraydi sizga degan hasan o'tirgan endi hasanni qo'yib ketganlarini sababi odamlar hasan husaynni judayam hurmat qilgan chunki mana birinchidan mana shiyalashayotgan odamlar bor sig'ingan kerak bo'lsa hasan husaynga ular shuning uchun ham hasanni qo'yib ketyaptilar hasanni haligi oldidan yuzga oyoq qo'yib uni aytganini qilmasdan usmonni oldiga kirmaydi deb shu hasanni qo'yib ketganlar va ibn abbosni hurmat qilgan ular yosh yosh sahobalarda bular hammasi ibn abbos qo'yib ketganlar ibn zubar abdulloh zuberd bu kishi kishiham yosh sahobalardan muhammad ibn tolha hammasi bular katta sahobalarni o'g'illari mana tolhani zuberni alini o'g'illari shu yosh yosh sahobalarni eshikni oldiga qo'yib ketishgan qo'riqlanglar amirim deb usmon roziyallohu anhu juda yomon ko'rardilar madinada bir jang bo'lib ketishligini xususan u kishini zamonida ya'ni men birinchi bo'lish madinada to'palonni boshlashlikni yoqtirmayman degan chunki hadislarda eshitganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar madinada qonlar to'kilishligi fitnalar bo'lishligini o'sha men bo'lmay deganlar 'sha qonlar to'kaydigan odam fitnalar qiladigan odam men bo'lmay deganlar alhamdulillah u kishi bo'lmadilar o'zlarini qonlari to'kildi undan keyin o'tamiz mana hali qancha qonlar to'kildi madinada va imkon qadar ana shu qon to'kishdan uzoqlashardilar va ahli baytlarini ham qurol yalang'ochlashdan qaytarardilar hech qurol ko'tarmanglar deganlar va qo'zg'olonchilarga ko'p ko'p ular bilan suhbat olib borardilar ko'p xutbalar qilardilar tushuntirish ishlari olib borganlarda qo'zg'olonchilar bilan mana boshliq odamlar mana shuni bilishi kerak qama qama ur yiq u bilan ish bitmaydi hozir jihod maydonlarida deysizmi boshqa joylarda mana ilm majlislarida deysizmi jamoat tuzasizmi o'ldir o'ldir qama qama bilan ish bitmaydi shuni bilib oling xullas imkon qadar mana tushuntirish ishi olib borish kerak gaplashish kerak uni moyil qilish kerak bir pul berish kerak kerak bo'lsa ana shunaqalarga siyonchilarga nima qilib bo'lsa ham iloji boricha shu qon chiqarishga olib bormaslik kerak masalani ya'ni mana sahobalar siyosati havorijlarga ham xuddi shunaqa bo'lgan hattoki aliroz anhu imkon qadar shu havorijlarni qonini oqizishni ham xohlamaganlar haligi hadisni qayda topsanglar o'ldiringlar bularni eng yaxshi odam bo'ladi bularni o'ldirganlar deb shunday borbb o'ldirib ketavermaganlar birdaniga qancha tushuntirish ishlari olib borilgan qancha ularga yon berilgan indalmagan qancha bir ahmoqliklariga sabr qilingan urush qilinganda ham ularni qochganini quvlanmagan keyin hoojlargaha mana shunaqa bir odamlarni ahvolini qarang endi bularni o'zlaricha havorijga kurashyapman deb uni kofirga ham sotib berishni halollab olgan ha, bundan keyin sen havorij chiqarasan ana shu ishing bilan bu siyosating bilan tish tirnog'ing bilan ana shu indamay yurganini ham uyidan borib poylab borib sotib qamatib yuboradi ayoli ham qolmaydi erkagi ham qolmaydi havorij deb qamab yuboradi kerak bo'lsa axir o'sha havorijlarga urushishi bashorat berilgan ali roziyallohu anhu ham qochganini quvlamagan havorijni uyga pisinib yotganini quvlamagan jarohatlanib yotganiga indamagan seni qilayotgan ishing nima edi bu uni uyigacha poylab borib sotib uni orqasidan tushib hali kelaydi kerak unday qilhali ked nday qioi sen musulmonmisan shariatga rozimisan kel shariatga qaraylikchi hali kelajakda unday qilib yuboradi kelajakda bunday qilibyuboradi deb hukm qilish bormi shariatda rasulullohni zamonida bor edi xavorijh qarang rasululloh aytdilar o'sha mana umar roziyallohu anhu qo'ying rasululloh bo'ynini chopib tashlay mana deganda oldilariga kelib rasulullohga ham e'tiroz bildirdi rasululloh aytdilar hali kelajakda ana shuni urug'idan bir toifa chiqadi dedilar ana qarang mana kelajakda shuni urug'idan bir toifa chiqadi hali deb xavorijlarni bashorat berdilar lekin kelajakda chiqadi deb hozir o'ldirtirib yubordilarmi shuni sen musulmonmisan kel rasulullohni siyratiga qarachi mana qanaqa hukm qilganlar havorjga kelajakda chiqadi deb hozir tirik turgan havorijni aniq bilyaptilar kelajakda chiqadi hali chiqdi ham shuni bir narsa qilib yubordilarmi kelajakda chiqadi deb bu ahmoqlar qayerdan chiqyapti bugungi kunda o'zingcha haq bo'lsang o'zing bunaqa siyosat bo'lmaydi bu siyosating bilan havorij chiqarasan sen hammani ana shu o'zingni kofir deyishga majbur qilasan sen o'zingni o'ldirib ketishlariga majbur qilasan hammani keyin o'zing ana shu havorijlikka majbur qilasan hodim bunaqa ahmoq bo'lmaslik kerak ikki tomonga ham tegishli bu o'sha havorijlarga ham tegishlik bu yoqda ekan shunaqangi bir murjiylarga ham tegishli qon chiqarish yoki ana shunaqangi qattiqqo'llik bu yaxshi ishga olib bormaydi bu narsa va ularga ali ibn abu tolibni jo'natadilar ketma ket ko'p ularga ali ibn abu tolibi jo'natdilar va ularni talablariga tushishlikni ularga va'da qilardilar ya'ni nima desanglar qilaman bo'ldi tinchlaninglar deb ularga rozi bo'lganlar nimani talab qilasizlar aytinglar hamma narsanglarni muhoyo qilamiz deb rozi bo'lganlar lekin ular bu ahmoqligidan qaytmasdilar har qachon fitna eshiklaridan bir eshik yopilinsa boshqasini ochibyubodiar kim qayerdaki davolar ko'tarib kelgan davolari hamma talablariga bularni shu paytgacha usmon roziyallohu anhu labbay deb voliyni almashtirsalar voliyni almashtirdilar pul ber desalar pul berdilar nima desalar qilyaptilar oxiri oh, o'zlari ochiq aytishyapti şey mana bizga shu usmonni o'ldirish kerak deyishyapti hattoki mana uydi usmon uyini qamalga olib o'tiraverib suvni man qildilar u kishiga suv bermadilar ya'ni musulmonlar xalifasiga endi qaysi dinda bor bu narsa axir kofirga unaqa muomala qilinmaydiku qo'limizda asir bo'lib tursa to'g'rimi bir odam ayol dedilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir mushukni qamab o'tirib qarang mushuk hayvon na unga ovqat bermadi na qo'yib yubormadi o'zi yeyishligiga jahannamda yotibdi de dedilarku endi musulmon odamni musulmon bo'lganda ham jannatiyligiga bashorat berilgan odamni rasululloh ikkita qizlarini bergan kuyovlarini xalifa odamni qamab o'tirib uyga suv bermay qaysi dinda bor bu haqdor bo'lsang sen haqiqatparvar bo'lsang qaysi dinga to'g'ri keladi bu lekin suv bermay ana shunaqa kunlab uyda u qamab o'tirishdi oxiri keyin ali roziyallohu anhu bomdod vaqtida kelganlarda ey odamlar sizlar qilayotgan bu ishinglar mo'minni ishi emas bu deganlar qarang mana kofirni ham ishi emas bu mo'minni qo'y hali axir odamdan suvni qirqadimi deyishgan ya'ni ali rozihu aytyaptilar mana suvdan oziq ovqatdan u kishini man qilmanglar dedilar rum va fors ularni qo'liga musulmon odam asir tushsa asirlariga ovqat beradi rum va forsliklar majuslar xristianlar deyaptilar suv beradi sizlar nima qilyapsizlar sizlar degan lekin ular aytishganki yo'q ollohga qasam bizni ko'zimiz uchib turgani yo'q usmonni xursand qilib suv berishga u degan usmonga suv ham bermaymiz deyishgan aroz anhu qaytib ketganlar hech narsa olmaganlar endi tushunyapsizmi nima uchun mana qarang mui rozil anhu qattiqga qarshi chiqib ketganlar ana shu fitnachilar shunday usmonni o'ldirgandan keyin shularni ali roziyallohu anhu hech narsa qilmaganlar va ana shular ali rozizyalou anhuga baat bergan ali roziyallohu anhu birontasini bularni o'ldira olmaganlar mana shundan moliy roziyanhui jahli chiqib ketgan siz nima qilyapsiz degan shuncha narsani ko'rib turib shularga yana boshpana berib yuribsiz ularni xalifasi bo'lib yuribsizmi siz degan ko'ryapsizmi fitna qayerdan chiqadi ali nima uchun o'ldirmaganlar usmon nima uchun o'ldirmadi gap ali roziyallohu anhuda emas usmon nima uchun o'ldirmadilar roziyallohu anhu aytyapmizu sababini o'ldirilmaganligini bular haligi chuvalchanga o'xshaydi kkiga bo'lib tashlangiz ikkitaga ko'payadi parazit to'rtga bo'lsangiz to'rttaga ko'payadi maydalagan sari ko'payadi shu uchun o'ldirmaganlar usmon roziyallohu anhu ali roziyallohu anhu ham usmonga ergashdilar shuning uchun o'ldirmaganlar fitna chiqmasin deb ammo raialohu ahu bo'lsa yo'q o'ldirish kerak edi bularni o'ldirish kerak edi deb mana shundan katta to'polon chiqqan buni hali o'tamiz yana tafsilotni xo'p xullas mana hal mavzu davom etadi keyinchalik bu usmon roziylh anhuni oldiga mana suv berish uchun ummul mu'minlar kelganliklari boshqalar bularni hammasini qaytarishgan qo'zg'olonchilar suv berishmagan hattoki vafot etgunlariga qadar suv ham berishmagan shu mavzular haqida ekan, inshaalloh buni keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz, Alloh alam